Sir. Aşıklar olmaz. Yahyo Afandi kıssası. Fatih Duman. Nasım Kutup Naşriyatı. İkinci kısım. Kıssa. Turvali Ali Cemali Afandi. Osmaniler saltanatının 8. Şeyhul İslamı. Asli ismi Ali Cemali bo'lgan Turvali Ali Afandi. Jamoliddin Muhammad Oqsaroyi naslidan Ahmad ibn Mahmud Chalabiyning o'g'lidir. Qoramonda tug'ilgan, lekin tug'ilgan sanasi noma'lum. İlk tahsilni Qoramon va Konya'da olgach, İstanbul'da Mulla Xusrav, Bursa'da Mavlono Husamzoda Muslihiddin afandilarning xizmatlarida bo'lib, ulardan ijozat oldi. Tahsilni ado etgach, Edirne'deki Toshliq Ali Bey madrasasiga mudarris bo'lib tayinlansa da, Qoramonlik Mahmud Paşa bilan oralari buzilgani uchun u yerda uzoq qola olmadi. Sadr azam uni past maosh bilan Beylarbeyi madrasasiga tayinlagach, Turvali Ali Efendi sharafu orini o'ylab istifo berdi va Shayx Abul Vafo hazratlarining xizmatiga kirdi. Fatih Sultan Muhammad'ning vafotidan keyin Boyazid ikki saroyga taklif qilsa da rozi bo'lmadi. Bu ishdan g'azablangan hukmdor uni avval Bursaga, keyin Amasiyaga mudarris sifatida surgun qildi. Surgundan ruxsatsiz qaytgani uchun vazifasidan chetlatildi. Biroq Boyazid ikki ko'rgan tush bo'yiz Turvali Ali Jamoliy afandi afv etilib 1503 yılda Shayxul Islom bo'ldi. Qolaversa qurilishi o'sha paytda endigina tugagan Boyazid madrasasiga mudarris etib tayinlandi. Yavuz Salim taxtga chiqishi bilan Ali Jamoliy afandining shuhrati ortdi. Rostgo'yligi, adilligi va jasorati bilan sultonning mehrini qozonib, unga o'z ta'sirini o'tkazishga muvaffaq bo'ldi. Sultonga agar shariatga zid amrlar beradigan bo'lsangiz, maqomingizga loyiq emasligingiz haqida fatvo beraman deya oladigan darajada jur'atli edi bu zot. Qonuniy davrida ham vazifasini davom ettirgan Turvali Ali afandi Rodos fathida ishtirok etdi. Fathdan so'ng u yerda imom xatiblik vazifasini bajardi. Islomiy muassasalar bunyod qildi. Sultan Boyazid II Yavuz va Qonuni davrlarida jami 23 yil Shayxul Islomlik qilgan, zuhdi va taqvosi bilan mashhur bo'lgan, haqiqatni gapirishdan tap tortmaydigan Usmoniylar saltanati yuksalish davrining taniqli ulamolaridan Turvali Ali Jamoliy afandi 1526 yilda Istanbulda vafot etdi. Odamlar qiynalmasdan, uyalmasdan, tortinmasdan so'ray olishi uchun savollar yozilgan qog'ozlar solingan turvani uyining ayvonidan tortib olib, javoblarini turva bilan pastga tashlagani uchun Turvali Ali Jamoliy afandi nomi bilan tanildi. Ali Jamoliy afandi qahrli va qattiqqo'l Sulton Salimga o'z ta'sirini o'tkaza olgan va uni muvozanatda ushlab turgan edi. Sultan Salim davlatga va xalqqa foydasi tegadigan kishilarni mukofotlashni yaxshi bilganidek, kichik xato uchun ham qattiq jazo tayinlar. Lekin hech kimga nohaq azor bermasdi. Turvali Ali afandi bir kuni Sultan Salim saroydagi vazifalarida mas'uliyatsizlik qilgani bois 150 nafar ma'murning boshini tanasidan judo qilmoqchiligini eshitadi va darhol saroyga otlanadi. Zero bu kishilarning ayblari yo'qligiga ishonchi komil edi va bunday noxush hodisaning gunohidan qo'rqadi. Vazirlar bilan majlis o'tkazayotgan bo'lishiga qaramay sultonning huzuriga kiradi va shunday deydi. Eshitishimcha, bir necha ma'murni qatl qilishga farmon bergan emishsiz. Lekin bu kishilarning shariat nuqtai nazaridan biror gunohga qo'l urgani aniqlanmadi. Qo'rqamanki, bu ishda xato qilyapsiz. Qiyomat kuni yuzingiz qora bo'ladi. Lekin sultonning qarori qat'iy edi. Vazifalariga beparvolik qildilar. Jazolarini olishi kerak. Qolaversa bu saltanat ishidir. Aralashish sizning vakolatingizga kirmaydi. Turvali Ali afandi esa qovoq uygancha hukmdorni xovuridan tushiradigan shu so'zlarni aytadi. Men Shayxul Islomlik xususida bir narsani bilaman.
Sizning oxiratingizni himoya qilishim kerak. Siz esa gunohga qarab boryapsiz. Bu qaroringiz oxiratingiz bilan bog'liq va mening vazifam bilan aloqador. Af etasiz, to'g'ri qilasiz, bo'lmasa oxiratda hisobini berishingizga to'g'ri keladi. Af etsangiz, to'g'ri qilasiz, bo'lmasa oxiratda hisobini berishingizga to'g'ri keladi. Men aytadiganimni aytdim. Shunday deya chiqib ketadi. Sultan Salim bir muddat o'ylanib qoladi va Shayxul Islom haq ekaniga ishonch hosil qiladi. Darhol farmon beradi. Unday bo'lsa, af etdik. Halil, Istanbul, 2015-yil. Jism ruhning zindoni. Ko'zlarimga uyqu kirmagan o'sha kecha qo'rquv jon-jonimdan o'tib ketdi. Yolg'iz yashashni o'zim ma'qul ko'rgandim, lekin endi og'irlik qilyapti chog'i. Odam qo'rqqan paytida kimningdir ovozini eshitgisi kelarkan. O'lim bilan bog'liq ketma-ket yuz bergan hodisalar tasodifmi yoki men o'limni tinmay o'ylayverganim uchun sodir bo'ldimi, bila olmadim. Bilganim shuki, qattiq qo'rqayapman. Tong otar-otmas uydan qochib chiqdim. Yugurgudek bo'lib zinapoyadan tushdim. Tushayotganimda otam menga sovg'a qilgan ko'k chiziqli ko'ylakni kiyganimni payqab qoldim. Yaxshi ko'raman bu ko'ylakni, menga juda yarashadi. Binoning temir eshigidan tashqariga chiqib, qayerga borishni o'ylamaganim esimga tushdi. Ko'chada zog' yo'q. Yakshanba tongi Istanbulning sukunat cho'kkan ko'chalarida yolg'iz o'zim yuribman. Istanbul hozirgidek sokin. Hatto huvullagan paytida ham juda chiroyli. Albatta, hech qachon huvullab qolmaydi, lekin inson ba'zida Istanbul bilan xola qolishni istab qoladi. Afsuski, buning iloji yo'q. Balki iloji bordir deb o'ylaganim uchun mashinamni mingim kelmadi. Piyoda yurmoqchi, Istanbul sukunatiga quloq tutmoqchi bo'ldim. Zero so'nggi paytlarda sukunat Istanbulda eng noyob narsalardan biriga aylangan. Tor ko'chalardan o'tib katta ko'chaga qarab yurdim. Salqin tongda piyoda yurish biroz bo'lsa ham foyda berdi. Ichimni kemirayotgan xavotir ariyotgandik. Chuqur-chuqur nafas olgancha onda-sonda odam o'tayotgan katta ko'chada ketib boryapman. Bir joyga borish niyatim yo'q, shunchaki piyoda yurgim keldi xolos. Oldinroqda rastasini hali ochib ulgurmagan simitchidan bir dona simit oldim. Ya'ni kunjutli teshik kulcha. 10-15 qadam narida bolalar maydonchasidagi o'rindiqqa o'tirib, shoshilmay yeya boshladim. Hech narsani o'ylagim kelmayapti, shunchaki yolg'iz qolsam kifoya. Hamma narsadan uzoq, lekin o'zimga yaqin bo'lishni xohlayapman. To'satdan bir o'y keldi xayolimga. Bugun yakshanba, ya'ni ish kuni emas. Qabristonda ishchilar bo'lmaydi. Istanbulning eng sokin joylari shubhasiz qabristonlar. Yahyo afandi xonaqohiga borsammikin, hech kim yo'qligida o'sha mo'ysafitni yana uchratarmikinman? So'ng bu fikrdan voz kechdim. Hali o'zimga kelib ulgurganim yo'q, lekin qabristonga borgim kelayotgani g'alati. Maydonchada bir yarim soatcha o'tirdim. Miyamda g'ujg'on o'ynayotgan o'ylardan qutulishga urindim u uddalay olmadim. O'lim nega odamzodga buncha yomon tuyulishini bilmayman. Yana shu haqida o'ylayapman. Inson o'lsa nima bo'ladi? Hamma uchun ham yomon bo'ladi degan gap yo'q-ku. Mavlono Rumiy o'limni to'y deb ataganini bilaman. Tasavvufda o'limning ma'nosi qovushmoq deb ham o'qiganman. Xo'sh, unda nega o'limdan bunchalik qo'rqayapman? Men aytayotgan o'lim bilan ular aytgan o'lim bir emasmi? O'rnimdan turdim. Katta ko'chadan o'tadigan bir minibusga o'tirib, Beshiktoshga ravona bo'ldim. Yo'l bo'yi beixtiyor yo'ldan chiqqan qabristonlar e'tiborimni tortdi. Sanadim, naq 8ta qabriston bor ekan yo'l ustida. Bugungacha ahamiyat bermagan ekanman, vaholanki deyarli har kuni shu yo'ldan o'taman. Chirog'on saroyidan o'tgach, minibusdan tushdim. O'sha tik yo'lda bir amallab ildamladim. Soat 8 bo'lmabdi hali barvaqt. Qaytib ketsammi deb ham o'yladim, lekin baribir qiziqish ustunlik qildi. O'limga, o'liklarga bo'lgan qiziqish. Qolaversa, Yahyo afandi haqida o'qiganlarim ichimni
junjiktirdi. Haqiqat mı yok mu bilgim kelyapti. Qiziqish qo'rquvdan ustunlik qildi. Ortga qaytmadim. Yo'lning eng tik joyida o'ngdagi tor ko'chadan xonaqohga qarab yurdim. Katta eshikdan birinchi bor kirayotgandek ichkariga qadam tashladim. Bu safar atrofga boshqacha ko'z bilan qarayotgandekman. Erta tongda dengizdan esayotgan mayin shabboda daraxtlar orasidan o'tib yuzimni siypalayapti. Sokinlik shu yerda yashiringan, qizig'i tunda meni qo'rqitgan hamma narsa endi huzur bag'ishlayapti. Xayol yuqoriga qarab ketgan tosh yo'lakdan masjidga qarab yurdim. Yonverimdagi daraxtlarga birinchi bor ko'rayotgandek nikoh tashladim. Shoxlariga qo'ngan qumrularga ko'zim tushdi. Bunchalik ko'pligiga avval e'tibor bermagan ekanman. Darvoqa, mushuklar ham bor. Sanay olmadim, lekin soni juda ko'p. Bu safar ish taqozosi bilan emas, ziyorat uchun keldim. Xuddi boshqa odamlardek, men ham Yahyo afandini ziyorat qilaman. Shu topda xayolimning haqiqat ekaniga ishondim. Boshqa zamonda mutlaqo boshqa yerdaman go'yo. Mozi yashiringan joyda. Vaqt va makon almashib qolgandik. Men yashayotgan zamonda sir bo'lib saqlanayotgan o'tmish, men yashayotgan joyda yashiringan makon. Masjidning yon tomonidan o'tib orqadagi tahoratxonada tahorat oldim. Atrofda hech kim ko'rinmayotganidan xursand bo'ldim. Yolg'iz bo'lsam ham o'zimni qabristonda yurgandek his qilmayapman. Birinchi marta cho'chimadim. Nihoyatda xotirjamman. Poyabzalimni yechib javonga qo'ydim. Keyin pastak eshikdan ichkariga kirdim. Barcha qo'rquv xavotirimni ortda qoldirgandekman. Vaqt ham, dunyo ham ortda qolgandek. Mana shundoq oldimda Yahyo afandining temir panjara bilan o'ralgan sarqofasi. O'lgan ku deb o'ylamadim, o'ylay olmadim. Tunda o'qigan maqolamning ta'sirida shunday his qildimmi bilmayman. Ruhiga duo fotihalar qildim. Boshimni temir panjaraga suyab, ko'zlarimni yumib, butun borliqni, hatto o'zimni ham unutishni istadim. So'ng turgan joyimda tiz cho'kdim. Bu yerda kimdir bo'lganida bunday qila olmagan bo'lardim. Yaxshiyam hech kim yo'q. Qo'llarimni ochdim va qalbimda neki bo'lsa barini duoga to'kdim. Allohim. Butun umr yo'limni yo'qotishdan qo'rqib yashadim. Lekin qo'rquv bilan yashab bo'lmaydi. Aksariyat paytlarda najotni sendan izlashni unutdim. Men gunohkorman. Bilaman, gunoh daryosida g'arq bo'lganman. Kechir meni. Sendan boshqa hech kimim yo'q. Ichimda juda ko'p istirob, juda ko'p dard bor. Lekin sen har dardimga davosan. Meni benasib qaytarma. Ichimdagi qayg'udan meni arit. Allohim. Forig' qilgin meni yurak, bag'rim o'rtanmasin. Meni kechir va duolarimni qabul qil. Amin. Duoni tugatgandan keyin ham o'tirgan joyimdan turmadim. O'tiraverdim. Negaligini bilmayman, o'tiraverdim. Biroq shuni bildimki, odamzod faqat jismdan iborat emas. Jism bir libosdir va uning egasi bor. İlk bor o'sha kuni ruhimga quloq tutdim va yuragim huzurga to'ldi. Yana shuni angladimki, bu dunyoga mahliyo bo'lgan, bu dunyoni xohlaydigan jismim ekan. Ruhim esa qanot qoqib egasining oldiga borishni xohlarkan. Yuragimdagi g'ashlikni masjidda qoldirib, tashqariga chiqdim. Endi qo'rqmayapman. Faqat ba'zi narsalarni tushunmayapman. Balki bir kun kelib tushunib qolarman. Masjid oldida bir pas turib qoldim. Maqolada o'qiganlarim xayolimdan o'tayapti. O'sha obdasta qo'yilgan joyni, Yahyo afandi tahorat olgan joyni ko'rgim keldi. Agar maqolada yozilganlar to'g'ri bo'lsa, shu yerlarda bo'lishi kerak. Atrofga ko'z yugurtirmoqchi bo'ldim. Masjidning o'ng tomonidan boshlab aylandim. Hamma joyda qabrlar bor.
Qabrdan boshqa hech narsani ko'rmadim. Aslida shunchaki vaqt o'tkazayapman. O'sha mo'ysafidni ko'rgim kelyapti. Shu yerda tursam kelib qolar deb umid qildim. Yarim soat chamasi aylanib yurdim, lekin hech kim ko'rinmadi. O'zi kutganda shunaqa bo'ladi. Kutilganlar kelavermaydi. Umidimni uzdim. Aftidan mo'ysafid bu yerda emas. O'zimcha bir nimalarni o'ylab topdim da barcha savollarimning javobi o'sha odamda deb o'yladim. Shunchaki ora sirada bu yerga kelib turadigan keksa kishi ekan. Oddiy inson. Tasodifan ketma-ket 2-3 bor uchrashdik. Shu xolos, shunday bo'lishi kerak ekan. Ana shularni xayolimdan o'tkazib, kelgan yo'limdan qaytish uchun yura boshladim. Orqamda ancha-muncha narsa qoldirayotganimni his qilyapman. Yuragimda nimalardir uyg'ondi. Zimiston cho'kkan joyim yorishdi. Yo'qotganimni topish uchun qadam qo'ydim. Tosh yo'lakdan darvozaga qarab sekin-asta ildamlay boshladim. Quyosh nurlari shundoq yuzimga tushyapti. Bir ikki qadam qo'ygach yana uni ko'rdim. Shunchalik tasodif bo'lishi mumkinmi deya ko'nglimdan o'tkazdim. Boshini quyi solib olgancha tik yo'ldan chiqib kelayotgan edi. Uning yoshidagilar bunchalik shaxdam qadam tashlay olmasa kerak. Bu safar qo'rqmadim. Tortinmadim, hatto quvondim. Izlaganimni topgandek, duoyim ijobat bo'lgandek sevindim. Turgan joyimda to'xtab uni kuta boshladim. Darvoza tomonga qarab yurishi bilan boshini yerdan ko'tardi va menga ko'zi tushdi. Egnida men birinchi kunda ko'rgan choponi, sallasi ham xuddi o'sha. Hamma narsasi bir xil. Atrofdagi hamma narsa o'zgarsa-da u hech o'zgarmaydigandek. Menga qarab jilmaydi. Hayron bo'lmadi. Go'yo bu yerdaligimni uni kutayotganimni bilgandi. Oramizda 10 odimcha masofa qolganda to'xtadi. Ohista yerga egildi. Bir nima oldimmi, bir narsani tashladimmi aniq ko'ra olmadim. Yoxud ko'rgan bo'lsam ham tushuna olmadim. Keyin qaddini rostlab yura boshladi va salom berdi. Assalomu alaykum o'g'lim. Va alaykum assalom amaki. Tinchlikmi? Bugun dam olish kuningiz deb o'ylagandim. Shunday amaki, men aslida ziyoratga kelgandim, lekin sizni ham ko'rgim keldi. Yonimga ancha yaqinlashib qoldi. Hatto hidini ham sezayapman. O'zgacha yoqimli hid. Tasavvur qilginki, men ham seni ko'rgani keldim, dedi jilmayib. Qanaqasiga degandek ko'zlarimni qisib, boshimni bilinar bilinmas yon tarafga o'girdim. Dunyoda tasodif degan narsa yo'q, bolam. Tasodifga johillar ishonadi. Zero Alloh bor ekan, tasodif bo'lishi mumkin emas. Hech nima deya olmadim. Men o'zimga o'zim aytganlarimning javobini berayotgandek edi. Birga yurib xonaqoqning orqasida dengiz tomonda bir daraxtning tagigacha keldik va yam-yashil maysaning ustiga o'tirdik. Bir pas dengizni tomosha qildik. Gaplashmadik, sababini bilmaymanu, u odamdan qo'rqmayapman. Aksincha, o'zimni unga juda yaqin his qilyapman. Qolaversa, ikkimizdan birimiz qo'rqishimiz kerak bo'lsa, u qo'rqishi kerak. Keksayib qolgan kishi menga biror zarar yetkaza olmaydi-ku. Chorak soat chamasi gaplashmadik. Ertalab hali jazirama yerga tushmagan, odamlar uyidan chiqmagan bir paytda men qabristonda notanish odam bilan shundoq yonma-yon o'tiribman. O'rtadagi jimlikni men buzdim. Bu yerlarga ko'p kelasizmi, amaki? Dengizga qarab o'tiraverdi. Men tomonga o'girilmadi. Aksar paytlar shu yerdan bo'laman, deyarli ketmayman. Xoynahoy Yahyo afandiga ergashgan tariqat ahlidan bo'lsa kerak. Shuning uchun bu yerga tez-tez kelib turadi, deya ko'nglimdan o'tkazdim. Unda shu atrofda yashasangiz kerak. Shunday desa ham bo'ladi, bolam. Bir soatcha u yoq bu yoqdan gaplashib o'tirdik. Kimligini, nima ish qilishini, hamma narsani so'radim, lekin u menga hech savol bermadi. Ikki bolasi bor ekan, bir vaqtlar imomlik qilgan ekan, endi esa yashayotgandek ko'rinib, vaqt o'tkazayapti ekan. Shunday dedi. Uning yonida o'zimni qadim zamonlarda darvishlarning oldida o'tirgancha ilm olgan talabadek his qildim.
Xuddi dunyoda bir men va bir bu kishi bordik. Zamon o'zgarib qolgandik, moziga uchib ketgandikmiz. U darvish, men talibi edim. Bir mahal xayolimga Yahyo afandi keldi. Bu yerdaligimning sababi u. Tunda o'qiganlarim meni ham xavotirga solyapti, ham qiziqtiryapti. Unda siz Yahyo afandi haqida aytilgan gaplarni bilasiz-a? Nimalar deyilgan ekan, qani aytchi? Kechasi o'qiganlarimni aytib berdim. O'z fikrlarim, hislarimni aytdim. Qo'rqqanimni ham qistirib o'tdim. Meni diqqat, e'tibor bilan eshitdi. So'zimni tugatmagunimcha miq etmadi. Nuqul o'ng qo'lidagi tasbehni o'g'irayapti. Tinimsiz nimalarnidir pichirlayapti. Gaplarim tugatib ko'zlariga qaradim. Ko'zlari keksa kishining ko'zlari emas. Chaqnab turibdi. Nuri so'nmagan go'yo. Siz bu haqida ham eshitganmisiz? Bo'lishi mumkinmi? O'zing nima deb o'ylaysan, o'g'lim? Aslida bunday javobni kutmagandim. Savolimga savol bilan javob berdi va men nima deyishni bilmadim. Bu to'g'rida hech o'ylab ko'rmabman. Bo'lishi mumkinmi? Qaydan? Bilmasam, dedim. Xoinaxoy shunchaki rivoyat yoki xurofot. Qo'lidagi tasbehini ohistagina choponini o'ng kissasiga qo'ydi. So'ng chuqur tin oldi. Nafasini Alloh deb chiqardi. O'g'lim, Alloh yomon narsani yaratmaydi. Go'zal zot faqat go'zal narsalarni yaratadi. Alloh nimani bor qilgan bo'lsa, hammasi go'zaldir. Ularni biz yomon deymiz. Masalan, yuragimizda sevgi, nafrat degan tuyg'ular bor. Ularga biz nom qo'ymadikmi? Biz sevmoqni yaxshi, nafratni yomon demadikmi? Alloh hech narsani behuda yaratmagan. Huzunni ham yaratgan u, dardu g'amni ham o'zi yaratgan. Lekin bularni yomon deb biz aytamiz. Nafsimiz aytadi desak to'g'riroq bo'ladi. Dunyoni unuttiradigan har narsani nafsimiz bizga yomon deb bildiradi va shunga ishontiradi. Mahzun bo'lgan kishi Allohni eslaydi, dardli kishi Allohga sig'inadi, g'amgin kishi Allohdan madad istaydi. Nafsimiz esa bularni xohlamaydi. Ana shunda bular yomon deya vasvasa qiladi. Biz ham ishonamiz. Dunyo insonni ko'r qilgan joydir. Faqat dunyoga qaragan kishining va faqat dunyoni ko'rgan kishining ko'zlari ko'r bo'lsa, qanday musibat? Odamzod dunyoni ne'mat, oxiratni zillat deb o'ylaydi. Nafsi shunday deb ishontiradi. O'ylamaydigandek yasha deydi. O'limni dunyoda o'lmaydigandek yasha deydi. O'limli dunyoda biroz o'ynab kul deydi va odamzod bunga ishonadi. Shuning uchun o'limni musibat deb bilmaydi. O'limni Alloh yaratmaganmi? Demak, o'lim ham yaxshi. Hayot go'zal. Hayot go'zal u, o'lim yomonmi? Unday emas. Unday emas, yashashni yomon deb biladiganlar ham, o'limni qovushmoq deb bilib, Azroilni xushxabarchi deb kutganlar ham bor. Men undan nimani so'radim u, menga nimalarni gapiryapti. Xuddi saboq berayotgandek, miq etmasdan, ko'zlarimni undan uzmasdan, deyarli nafas olmasdan uni tinglayapman. Biz bu dunyoni yagona haqiqat deb o'ylaymiz. E'tiqodimiz qay darajada bo'lsa-da, iqror bo'lmasak-da, o'limni musibat deb bilib qo'rqamiz. Vaholanki bularning bariga sabab bexabarligimiz. Masalan, ona qornidagi go'daklar bir-biri bilan gaplasha olganida 9 oydan keyin hamma narsa tugab, boshlariga musibat tushishini gumon qilgan bo'lishardi. Biz ham xuddi shunday holatdamiz. Bu dunyoga shunchalik o'rganib, bog'lanib qolganimizki, bu yerdan ayrilish bizni o'limdan battar qo'rqitadi. Inson bir tana va bir ruhdan iborat. O'lim ruh uchun emas, jism uchundir. Jism tuproqqa aylanadi, biroq o'lim ruhga yaqinlasha olmaydi. Biz mana shu o'rinda yanglishamiz.
g'ofillik qilamiz, jismimizga ruh berilgan deb o'ylaymiz. Vaholanki jismimizga ruh berilmagan, ruhimizga jism berilgan. Ya'ni men deganimizda biz faqat jism haqida gapiramiz. Holbuki haqiqat men ruhimizdir. Ruhimiz jismimizdan ancha oldin, hatto dunyo yaralmasidan avval paydo bo'lgan. Jism esa bu dunyoda kiyish uchun ruhimizga berilgan libosdir. Ya'ni bir libos yonib, kuyib, kul bo'lsa, uni kiygan kishi ham kuyib, kul bo'ladi. Bilmaydi bolam, bo'lmaydi bolam. Biz o'lik deganlar shunchaki hayot libosini egnidan chiqargan kishilardir. Ya'ni o'lganlar yo'q bo'lganlar emas, aksincha bor bo'lganlardir. Yahyo afandi deyapsan, bo'lishi mumkinmi deb so'rayapsan. Alloh xohlasa bo'lmaydigan narsani o'zi yo'q. Maqsading buni ko'ra olamanmi deya so'ramoq bo'lsa, bilginki, ko'rmoq uchun ko'z kerak. Boshingdagi ko'zing qaraydi, lekin ko'ngil ko'zing ko'radi. Xayollari malg'ovdalg'o bo'lib ketdi. O'lim yomon emasmi? O'lganlar aslida o'lmaganmi? Qanaqasiga bu gaplariga qanday ishonishim mumkin? Otam o'lgan va hozir yo'q, bo'lgan-ku. Otam o'lgan va hozir yo'q bo'lgan-ku, buni qanday tushunsa bo'ladi? Javob topolmadim. Aslida uning aytganlari to'g'ri, lekin ichimda bir ovoz bema'nilik deb ishonmaslikka undayapti. Qolaversa, Yahyo afandi bilan bog'liq savolimga javob qaytarmadi. Mo'ysafid kutilmaganda joyidan turdi. Qo'llarini tizzasiga urdi. Cho'ntagidan tasbehini chiqardi. Men ketishim kerak, o'g'lim. Vaqt bo'ldi. Lekin shuni bilginki, dunyoda bo'lishi mumkin bo'lmagan narsa yo'q. O'ylashdan qo'rqma. Yana shuni bilginki, jism ruhning zindonidir. O'lim ruhni zindondan xalos qiladi. Odamzodga hurriyat beradi. O'lganingda ozod bo'lasan, tirik kishi qanoti bog'langan qush kabidir. Qanoti siniq emas, lekin ucha olmaydi. Uchmoq uchun o'lmoq kerak. O'zimga kelgunimcha u bir necha qadam tashlab bo'lgan edi. Orqasidan so'radim. Amaki, sizni yana ko'ra olamanmi? Ortiga o'girilmadi ham, to'xtamadi ham, yurgan ko'yi javob qaytardi. Xohlasang, albatta ko'rasan. Ketdi. Yahyo afandi, Istanbul, 1525 yil. Odam yo'qotganini topadi. Biz uni yo'qotmadik-ku. Vaqt Yahyo afandini toplayapti, o'zgartiryapti. Har bir o'zgarish yuragini dog'layapti. Ich-ichdan yondirib kul qilayapti. Birovga aytolmaganlarini she'rlarga to'kayapti. She'rlarni ishq bilan o'qiydi. Satrlarni cho'g'lardan tuzadi go'yo. Lekin har bir dardning, mashaqqatning mukofoti bor. Davo dardi bor kishi uchun. U ham ishq manzillaridan birma-bir o'tayapti. Dard tortgani sari davoga yaqinlashyapti. Darvoqa, endi u tog' emas. Avval uyi, onasi bor edi. Endi unga yo'ldoshlik qiladigan rafiqasi ham bor. Sulton Sulaymon singlisining eri, ya'ni kuyovining qarindoshlaridan biriga uylantirib qo'ydi. Fe'l atvori chiroyli, nasl nasabli bir ayoldir. Sharifa xonim. Uni Allohning omonati deb biladi. Onasini qanchalik asrab avaylasa, uni ham shunday avaylaydi. Alloh bu ikki ayolni unga omonat qilib topshirganiga ishonadi va ular bilan muomalada nuqsonga yo'l qo'ymaslikka harakat qiladi. 2 yildan beri Ali Jamoliy afandidan saboq olyapti. U zotdan haq, haqiqat, adolat, marhamatni o'rganyapti. Lekin aslida uni eshitganlari, o'qiganlari, o'rganganlari emas, ko'rganlari mutasir qilyapti. Ali Jamoliy afandi taqvodor kishi, haqiqat uchun boshidan judo bo'lishdan ham cho'chimaydi. Dinining izzati uchun o'limga ham tayyor. Ustozi Yahyo afandini birinchi kundanoq yoqtirdi, lekin buni bildirmadi, ochiq aytmadi. Yahyo esa ustozining o'ziga bo'lgan muhabbatini sezadi.
ustozi unga birinchi kundanoq uzoq yillardan beri taniganidek muomala qiladi. İlk bor ko'rganida yoq Yahyo afandi deb chaqira boshladi. Ali Jamoli afandi keksayib qolgan, betob, shunda ham bir lahza bo'lsin o'rganishdan, o'rgatishdan to'xtamaydi. O'rnidan turish uchun madrasadagi talabalarining qo'llaridan ushlaydi, biroq ilm sirlarini o'rgatayotganda zavq, shavqqa berilib o'zini unutib qo'yadi. Bir kuni Ali Jamoli afandi Jonboziya madrasasida peshin namozidan keyin barcha talabalarini oldiga jamladi. Talabi ilmlarning ko'zi uning oppoq soqolida, yillar izini o'zida aks ettirgan yuzida. "Bolalarim," dedi va hammasining yuziga bir-bir qaradi. "Agar bugun umringizning so'nggi kuni ekanini bilsangiz nima qilgan bo'lardingiz? Ko'ngilxushlik qilib dunyodan zavq olarmidingiz yoki dunyodan voz kechib Allohni yodga olarmidingiz?" Bir pas jim bo'lib qoldi. Talaba ilmlar mulohaza qilishini xohladi. Yahyo afandi jamoat bilan deyarli to'lay deb qolgan masjidni eshigi oldida tiz cho'kib o'tiribdi. Ali Jamoli afandining savoli zehniga o'qday qadaldi. "Hozir," deya ko'nglidan o'tkazdi. "Hoziroq jonimni egasiga topshira olaman. O'limga tayyorman. Bahridan o'ta olmaydiganim hech narsam, uzr so'rashim kerak bo'lgan hech kim yo'q. Hozirman, hoziroq tayyorman." Ali Jamoli afandi so'zini davom ettirdi. "Bolalarim, shunday o'ylangki, umr degani bir kun va o'sha kun bugundir. Bu kunni ilm, ibodat, Alloh bilan o'tkazmaslik qanchalar telbalik. Dunyo deb ataladigan barcha narsa bor deyilganlarning bari bir kuni yo'q bo'lishini odamzod bilmaydi. Aslida biladi-yu unutadi, yoxud unuttiriladi. Umr esa to'xtab turmaydi, ajal bir lahza ham kutmaydi. Shunday ekan, inson har on Alloh bilan bo'lmog'i lozim." Talabalar sukut maqomida odob bilan ustozining o'g'itlariga quloq tutayapti. Ali Jamoli afandi haqiqatni so'zlayapti, ammo ularga biroz og'irlik qilyapti. Bir chekkada o'tirgan yosh talabi ilmlardan biri qo'lini odob bilan ko'tardi. "Demak, savoli bor." Ali Jamoli afandi shunday suhbatlar asnosida o'ziga savol berishlarini mamnun bo'ladi. O'ziga savol berishlaridan mamnun bo'ladi. "Ustoz, Alloh bilan bo'lish qanday saodat, lekin uni qanday topamiz?" Ali Jamoli afandi kulimsiradi, so'ng talabalarga razm soldi. Kimnidir izlayotgandek, nimanidir qidirayotgandek. Sal keyin nigohi bir nuqtaga qadaldi. Bu savolga Yahyo afandi javob bersin. Yahyo afandi o'z ismini eshitib cho'chib tushdi. "Chindan Yahyo afandi dedimi ustozim?" "Shunday dedimi?" Talabalarning nikohi o'ziga qaratilganini ko'rmasa, buni tush deb o'ylagan bo'lardi. "Xo'sh, nima deydi? Qanday javob beradi?" Ketma-ket yutundi. "So'zlayin desa so'z topolmayapti. Ustozi uni sinayaptimi? Ajabo." Ali Jamoli afandi o'tirgan joyidan qo'li bilan ishora qilib Yahyo afandini yoniga chaqirdi. Yahyo afandi talabalarni oralab kelib ustozining yonginasiga o'tirdi. "Nima deydi endi? Nimani gapirardi?" Ali Jamoli afandiga qaradi. Ustozi ruxsat bergandek boshini quyi soldi. Lekin Yahyo afandi gapira olmadi. Bir necha marta urunsa-da uddalay olmadi. Miyasi bo'shab qolgandek, ovozi qisilib, tili muzlab qolgandek bo'lmadi. Xayoliga bitta ham so'z kelmadi. Bir mahal Ali Jamoli afandi boshini Yahyo afandiga o'girdi va ohista: "Vaqti keldi. Qalbingdagilarni to'kib soch, o'g'lim," dedi. Yahyo afandi yengil tortdi. Go'yo yelkasidan og'ir yuk ag'anagandek bo'ldi. Tilining tuguni yechilib, zehni yorishdi. "Bismillah," dedi va so'zladi. Yo'q daryodek jo'shdi, dengizdek to'lib toshdi. "Inson yo'qotganini topadi. Biz uni yo'qotmaganmiz-ku, zero u yo'qolmaydigandir.
Qayerga qarasak uni ko'ramiz, nima desak uni so'ylaymiz, nimaga quloq tutsak uni eshitamiz. Biroq yashash insonning ko'zlarini ko'r, quloqlarini kar qiladi. Qaraganini ko'ra olmaydi, bila olmaydi, bilganiga bora olmaydi. Ko'zlarimizga dunyo shunchalar to'lganki, ochiq oshkora narsani ham ko'ra olmaymiz. Avvalo o'zimizga qaytishimiz, o'zimizni bilishimiz zarur. Mana shunda ko'ramizki, dushman o'z ichimizda va u o'lmasdan ko'zlarimizdan parda, quloqlarimizdan shovqin va ko'nglimizdan muhr ko'tarilmaydi. Ammo maqsad aynan uni topish bo'lsa, unda izlamoq kerak. Topguncha emas, o'lguncha izlamoq darkor. Yuragi ko'ksidan otilib chiqadigandek bo'ldi. Sovuq ter bosib qiynalib nafas oldi. Nima deganini, kimga so'ylaganini, so'zlaganini bilmaydi. Ko'z o'ngida qorong'ulik, es hushi boshidan o'chib ketgandik. Faqat Ali Jamoli afandi qarab turganini payqadi va uning xorg'in ovozini eshitdi. Topguncha emas, o'lguncha izlamoq. O'sha kundan keyin Yahyo afandi hammaning e'tiboriga tushdi. Aytganlari hatto aytolmaganlari ham eshitganlarga ta'sir qilgandi. Uni hurmat bilan Mulla Shahzoda, Mulla Shayxzoda deb atay boshlashdi. Yahyo afandi bu holatdan ham hayron bo'layapti, ham biroz cho'chiyapti. E'tibori iltifotga mahliyo bo'lib, ko'ngli suqurlashishidan qo'rqadi. Odamzotni ko'zlari ko'ra olmasa musibat emas, lekin ko'ngil ko'zi ko'r bo'lsa tiriklik behuda. Yahyo afandi mana shundan xavotirda. Bir necha hafta keyin Ali Jamoli afandi omonatini topshirdi. Buyuk Shayxul Islom, ulug' olim, yuzlarcha talabi ilmning murshidi dunyodan o'tdi. Aytganidek bo'ldi. Umr bir kun va o'sha kun bugun. Halil, İstanbul, 2015-yil. O'lim to'satdan kelmaydi. Odamzod shunchaki kutishni unutadi. O'sha Moysafitni bir hafta kutdim, kelmadi. Aksariyat paytlarda kutish behuda bo'ladi, azob beradi. Yurak bag'rini o'rtaydi, lekin baribir kutaveradi kishi. Hatto butun boshli umr kutish bilan o'tib ketadi. Men ham shunday kutdim. Ko'rib qolarman deb ertalab barvaqt Yahyo afandi xonaqohiga keldim. Kechqurun uchratib qolarman deb allamahalgacha u yerda vaqt o'tkazdim, biroq u yo'q edi. Kelganini na ko'rdim, na sezdim. Birovdan so'ramadim ham. To'g'riroq, so'ragim kelmadi. U go'yo men topgan sir uni oshkor qilishni, boshqalarga bildirishni xohlamadim. Qolaversa, ismidan boshqa hech narsa bilmayman. Nima deb so'rashim mumkin? Bir hafta davomida faqat uning gaplarini o'yladim. Qabr toshlariga avvalgidan boshqacharoq nazar tashladim. Baribir o'limdan qo'rqaman, lekin endi men his qilayotgan o'lim qo'rquvi emas. Qanday o'lish qo'rquvi? Kechalari o'lim haqidagi kitoblarni o'qidim. Istamasam ham o'limni o'ylab miyamning burchak-burchaklariga tashlab qo'ygan g'arib xotirani topgandek bo'laman. O'tgan bir hafta mobaynida shuncha payt g'aflatda yurganimni payqadim. Hamma narsa menga o'lim haqida hayqirar ekan, u mening qulog'im tom bitgan ekan. Dunyo har lahzada o'layotgan ekan, men uni tirik deb bilibman. Aldanibman, o'lim menga juda yaqin ekan, men kelmaydi degan xayolga boribman. Vaholanki o'lim faqatgina keksa yoxud bemor kishiga kelmaydi. Jajjigina go'daklar ham kutilmaganda bu dunyoni tark etadi. Shunday ekan, umr degani bir lahza, bir nafas xolos va o'lim har doim yonginamizda, yaqinimizda. Kunlab shularni o'yladim. Anglamoq istadim, bilganlardan o'rganmoq istadim. Ehtimol o'lishni xohlamagandirman. Lekin o'limni bilishni xohladim. Qaradim, tingladim, o'qidim. Tasavvufni o'limga nisbatan nuqtai nazari e'tiborimni jalb etdi. Tasavvufchilar o'lim bilan bir eshik, aniqrog'i boqiylik eshigi ochilishiga ishonishadi. O'lmoq boqiylik demakdir, deyishadi. Inson bir bor o'lgach, boshqa o'limga ro'baro kelmaydi. Shuning uchun ham o'limni yakun emas, boshlanish, ibtido o'laroq ko'rishadi.
Bunga ishonishadi. Tiriklikda o'lim, o'lgandan keyin yashashadi. Tiriklikda o'lib, o'lgandan keyin yashashadi. O'limdan qo'rqish insoniy holat. Biroq ular bu qo'rquvdan forig' bo'lishni xohlashadi. Shuning uchun o'lmasdan avval o'lmoq degan sirni pichirlashadi. O'lmasdan avval o'lmoq. Odamzod o'lmasdan avval qanday o'lishi mumkin? Tushuna olmadim. Bunga qobiliyatim yetmadi. Demak, yashash degan afsun ko'zlarimni ko'r qilib ulgurgan ekan. O'limni qanchalik oz o'ylaganimni bildim. Ertaga nima qilaman? Keyingi oy, keyingi yil, hatto 10 yildan keyin nimalar qilishni rejalashtirdim. Lekin bir lahza keyingi nafsimni olish olmaslikka ishonchim komil emas. O'zim bilmay har lahza o'layotgan ekanman. Bir kitobdagi gap o'qiganimdan beri xayolimdan ketmaydi. O'lim to'satdan kelmaydi. Shunchaki odamzod kutishni unutadi. Naqadar haqqoniy mushohada. Shunday emasmi? Bir hafta o'tdi. Xonaqoh qabristonida ishim yarimlab qoldi. Taxminan 2000 atrofida qabr bor. 1000ga yaqinini qayd qilib ulgurdim. Kechki payt shomga yaqin qabristondan chiqdim. Ishchilar yo'q. Ish vaqti tugagan. Ketib bo'lishgan. Bir o'zim qolganman. Yon-verimga qaray-qaray qadam tashladim. Balki o'sha keksa kishini yana ko'rib qolarman deya atrofga ko'z yugurtirdim, lekin ko'rinmadi. Demak, endi kelmaydi. Shunchaki menga nasihat qilmoqchi bo'lgan oddiy chol ekan-da. Vaholanki men u haqida butunlay boshqacha o'ylagan, bunda sirli holatni ko'rgandim. Gaplarini haqiqat kabi tingladim. Balki har doim uchratishim mumkin bo'lgan, balki har kuni yo'limda uchraydigan oddiy kishilardan biri. O'zimni o'zim bema'ni asrorlarga otdim ehtimol. Bu cholni qabristonda uchratganim uchun shunday hislarga asir tushgandirman. Kim biladi? Bo'lmasa hammaga o'xshagan oddiy bir keksa kishi. Shu o'y xayollar bilan mashinamni qo'ygan joyga qarab yurdim, lekin baribir o'zimni yenga olmadim. Ko'zlarim chora atrofda kezdi. Izladim, biroq topolmadim. Mashinamga o'tirganimda quyosh botgan edi. Hali qorong'u tushmagan bo'lsa-da, g'ira-shiralik Istanbul osmonini qoplagan. Sumkamni yonimdagi o'rindiqqa tashladim. Tik yo'ldan bor kuch bilan chiqishga urinayotgan mo'ysafitni payqadim. Men bir necha kundan beri kutayotgan kishi. Shundoq ro'paramdan kelyapti, lekin bosh quyi solingan, ko'zlarini yerdan uzmayapti. Yo meni payqamadi, yoki e'tibor bergisi yo'q. Hech narsa qilmasdan pichi kutdim. Uni kuzatib o'tirdim. Bobomga o'xshatdim. Otamga va o'zimga ham o'xshatgandek bo'ldim. Sal keyin mashinadan tushdim. Orqasidan chaqirmoqchi edim. Birdan xayolimga bir fikr keldi. Orqasidan bormayman. Masjiddan chiqishini kutib, uni kuzataman. Qayerga borishini, nimalar qilishini ko'raman dedim. Shunday qildim ham. Yarim soatcha bir chekkada kutib turdim. Nimaga bunday qilayotganimni bilmayman. Shunchaki xayolimga kelgan narsani amalga oshiryapman. Shom namozini ado etganlar sekin-asta chiqa boshladi. Ko'zlarim faqat o'sha mo'ysafitni izladi. Hamma chiqdi, faqat u yo'q. Qosh qoraydi. Atrofda inson zoti qolmadi. 10 daqiqacha kutdim, yo'q. Rostdan ham chiqmadi. Yoki ko'pchilik orasida payqamadim. Endi kelmasa kerak deb o'yladim. Qolaversa qilgan ishimdan uyaldim. Mashinamga o'tirish uchun qadam qo'ygandim, hamki eshikdan chiqqaniga ko'zim tushdi. Boshi yana quyi solingan, ohista qadam tashlayapti. Meni ko'rgani yo'q, balki men shunday o'ylagandirman. Egnidagi uzun choponini shamolda xilpiratgancha tik yo'ldan pastga tusha boshladi. Orqasidan shunchaki qarab turibman. Ikkilanayapman, borishim kerakmi yoki yo'q. Bir qarorga kela olmadim. Qiziqishim yana bir bor ustunlik qildi. Chidolmay orqasidan yura boshladim. Bu mo'ysafit meni negadir o'ziga tortadi va men bunga to'sqinlik qila olmayman. Balki uni ko'rmasdan avval bir suyani qidirayotgandirman. Menga shunchalik sirli tuyuldiki, u haqida o'ylab o'ylarimga yetolmadim.
Xuddi meni qiziqtirgan nimaiki bo'lsa ularni menga izohlaydigan, ichimdagi butun dardni aritadigan, taskin beradigan kishidek tuyuldi. Ortidan ketayapman, ko'rib qolmasin deb unchalik yaqinlashmayapman. Tik yo'ldan tushib o'ngga burildi. Men ham burildim. Oldimda ketayapti. Quyi solingan boshini yerdan umuman ko'tarmayapti. To'xtamay, tinmay yurayapti. Men esa uni ortidaman. Shu tariqa bir necha 100 metr yurdik. Qayerga ketayapti bu kishi? Uyiga borayotgan bo'lsa, nega har kuni bu yerga keladi? Shuncha yo'lni qanday bosib o'tadi? Nega boshini yerdan ko'tarmaydi? Atrofdan bir qancha odam o'tyapti, lekin xuddi hech kimni ko'rmayapti, hech kimga qaramayapti. To'g'riga qarab ketayapti. Hech ham shoshilmayapti. Menchi, nega bu odamni orqasidan tushdim? Nega umrimda qilmagan bema'nilikni qilyapman? Ehtimol nimanidir izlayotgandirman, ha, nimanidir yo'qotganman va o'sha narsani shu mo'ysafitda topaman deb o'ylayapman. Undan ko'zlarimni uzmasdan boraverdim. Biroz oldinroqda tor ko'chadan o'ngga burildi. Men katta ko'chani chetidan kelayotgan edim. Xayol bilan bo'lib ro'paramdan kelayotgan yigitni ko'rmay qolibman. To'qnashib ketdik. Yandiraklab ketdim. Yigitdan uzr so'radim. Boshimni ko'tarib qaraganimda esa keksa kishini ko'rolmadim. Odamlarimni tezlatdim. Unga yetib olaman deb o'yladim. Ko'chani boshiga kelib qarasam hech kim ko'rinmadi. Uzun ko'chadan tezgina o'tishi mumkin emas, balki boshqa tomonga burilgandir deya atrofga qaradim. Yo'q, Bir pas o'sha yerlarda o'ralashib yurdim. Yo'q, yo'qotib qo'ydim uni. Orqamga qaytishga majbur bo'ldim. Qayta yotib qilgan ishimdan uyaldim. Zero es xushli odamning ishi emas. Yahyo afandi xonaqohiga olib boradigan tik yo'ldan yurdim. Mashinamga minib ketmoqchi edim, lekin ko'zim tushgan holatdan dong qotdim. Qo'rqdim, titradim, uyaldim. Haligi mo'ysafid xonaqohni darvozasi oldida adil bo'lib viqor bilan turar edi. Qarshisidagi elektr chirog'i yuzini yoritayapti. Shabada uzun choponi hilpiratayapti. Qanaqasiga qanday qilib bunday bo'lishi mumkin? Mendan oldin kelishi mumkin emas. Shu yo'ldan o'tganida albatta uni ko'rgan bo'lardim. Yo boshqa yo'ldan kelgan yoki hatto o'ylash ham miyamga og'irlik qilyapti. Yuragim tez ura boshladi. Ko'krak qafasimda bir qush tipirchilayotgandek go'yo. Turgan joyimda doim qotdim. U esa menga qarab turibdi. Yura olmadim. Orqaga tisarlayotgandekman. Qochib ketgim keldi. Nimalar bo'layotganini tushunmayapman. Topdingmi o'g'lim? Dedi. Izlaganingni topdingmi? Javob bera olmadim. Atrofda u bilan mendan boshqa hech zot yo'q. Nima ham qila olardim? Javob berishga urindim. G'uldiragan tovushlar chiqdi og'zimdan. Gapirishga ham, qimirlashga ham madorim yo'q. Qo'llarim titrayapti. Topdingmi? Deb so'radi mendan. Demak, orqasidan borganimni bilgan ekan. Allohim, endi nima qilaman? Turgan joyida menga qarayapti. Meni qo'limdan esa hech narsa kelmayapti. Ichimda Alla nima uni yoniga borishga undadi. Esimni yeganim yo'q. Mashinamni ham olmasdan, orqamga qaramasdan qochdim. Qochsam qutulaman deb o'ylagandim. Adashgan ekanman. Istanbul, 1535-yil. Yahyo afandi. Bundan keyin sizga saltanat harom, Sulaymon. Shuhrati ortgani sayin Yahyo afandini dunyoga mayli kamayib boryapti. Atrofida odamlar jam bo'lib undan nasihat so'raydi. O'g'it kutadi, mushkul ishlari borasida maslahatlashadi. Qolaversa, Sultan Sulaymon uning emikdoshi ekanini bilganlar o'zgacha ehtirom ko'rsatadi. Og'ziga kuchi yetmaydiganlar esa orqasidan gap so'z qiladi. Lekin bularning hech biri Sultan Sulaymon bilan oralaridagi munosabatga rahna sola olmadi. Zero bir-birlarini og'a-ini deb bilishadi. Sultan Sulaymon yuragi siqilganida, bir mushkuloti bo'lganida
Chora topolmaganida chin og'asi o'rnida ko'rgani uchun Yahyo afandiga maslahat soladi. Undan tavsiya va fikrlar olib ko'ngli taskin topadi. Odamlarning nazarida endi ustoz, olim zot. Zero Ali Jamoli afandining vafotidan keyin uning o'rniga Jonbaziya madrasasiga mudarris etib tayinlangan. Atrofida talebe ilimler var. Maksat kamil insanını tarbiyeleş. Maksat eken. Bunun için sarflengen umur ve vaqt behuda ketmeydi. Yahyo afandi şunday deb ishonadi. Şunday yol tutadi. Qarshisida oturgan talabalarga ham suhbatini eshitish uchun kelgan odamlarga ham kimligidan qat'iy nazar hammaga oshiq deya xitob qiladi. Ishq sirini ular anglashga ulgurmay duo deya uzoqlarga uchradi. İstanbul xalqi uning suhbatiga ishtiyoqmand. Arkoni davlat ham vaqti-vaqti bilan va'zlarni eshitish uchun uning huzuriga keladi. Uning ismi xalqning tiliga tushdi. Hatto atrofdagi shaharlardan ham suhbatiga kelishyapti. Yahyo afandi bilan bog'liq karomatlar og'izdan og'izga o'ta boshladi. Biroq ko'rganini gapiradi, kimdir ko'rmasa ham gapiradi. Musulmon keladimi, nomusulmonmi hammani hurmat bilan kutib oladi. Shu bois ancha muncha Rum ham islomni qabul qildi. Yahyo afandi vasila bo'lib ko'nglini isloq etdi, lekin bu hol ba'zilarni g'ashini keltira boshladi. Uni sevadigan kishilar qanchalik ko'p bo'lsa-da, dushman deb biladiganlar ham kam emas. Yahyo afandini choponlarini bir Rum tikuvchisi tikadi. Kosta usta nomi bilan tanilgan bu tikuvchi o'z ishining piri bo'lib, fitrati toza kishi. Bir kuni Kosta usta Yahyo afandiga yashil gazlamadan chopon tikdi. Yahyo afandi kelib choponini olishini bir necha kun kutdi. Chopon tayyor bo'lgani haqida qayta-qayta xabar ham yo'lladi. O'sha kuni Kosta usta do'konini yopayotganida Yahyo afandi keldi. Biroz o'tirib suhbatlashganlaridan keyin Kosta usta Yahyo afandiga choponini berdi. Bir kiysangiz, egningizda ko'raylik, sizga yoqarmikan? Yahyo afandi choponni oldi, lekin kiymasdan unga qarab qoldi. Bir pas shunday turdi, so'ng tikuvchiga jilmayib shunday dedi. Kosta usta, siz ham musulmon bo'lsangiz, bizga birodar bo'lsangiz qanday yaxshi bo'lardi. Hazillashdimi yoki chindan aytdimi noma'lum, lekin Kosta usta buni hazilga yo'ydi. Balki afandim, dedi kulib. Yahyo afandi choponni haliyam kiymay qo'lida ushlab turgandi. Biror nuqsoni bormi, kiymadingiz afandim? Yo'q, choponni nuqsoni yo'q, biroq bunga cho'ntak tikmadingizmi? Kosta usta hayron bo'ldi. Cho'ntaklarini tikkan edi. Tikkandim, shunchaki og'zi yopiq istasangiz ochaman. Shunday deya choponni Yahyo afandidan oldi. Tikilgan iplarni so'kdi, qayta uzatgandi, Yahyo afandi olmadi. Bir qarangchi, cho'ntaklarda biror narsa bormikin? Kosta usta bu gaplarni unchalik tushunmadi. Axir cho'ntaklarni o'z qo'llari bilan tikkan. Ichida nima bo'lishi mumkin? Baribir aytilganini bajardi. Qo'lini choponni o'ng cho'ntagiga tiqdi. Qo'li bir narsaga tegdi, hayron bo'ldi. Demak, tikishdan avval unutib qoldiribman, deya ko'nglidan o'tkazdi. Qo'lini chiqarganida hovuchida bitta oltin tanga bor edi. Nimalar bo'lganini tushuna olmadi. Bir qoshiq qonimdan keching afandim, tikishdan oldin unutib qoldiribman chog'i, dedi xijolat chekib. Yana bir qarangchi. Bu safar ham hayratga tushdi Kosta usta. Axir boshqa hech narsa yo'q edi-ku. Biroz oldin qo'li faqat shu oltin tangaga tegdi. Uni chiqardi. Lekin aytilgan gapga e'tiroz bildirmadi. Qo'lini yana bir bor cho'ntakka tiqdi. Ko'zlari hayratdan katta-katta bo'lib ketdi. Darhol qo'lini tortib oldi. Qanaqasiga bunday bo'ldi? Qo'lida yana bir oltin tanga turardi. Hayrat bilan Yahyo afandiga qaradi. Hech narsa deya olmadi. Yahyo afandi yana bir bor qarashini buyurdi. Qo'lini tiqqanda yana oltin tanga chiqdi. So'ng yana. Tikuvchi choponni cho'ntagidagi oltin tanga chiqaraverdi. Tikuvchi choponning cho'ntagidan oltin tanga chiqaraverdi. Oxiri qaltiray boshladi. Aql hushidan ayrilay dedi. Biroq tushunib yetdi, bu holatda ortiqcha gap so'zga hojat yo'q. Shu zahoti Yahyo afandining qo'llariga yopishdi. Haliyam qaltirayotgan edi, faqat birgina gap chiqdi titroq lablaridan. Afandim, birodar bo'laylik.
O'sha kundan keyin Kosta usta ham Yahyo afandini suhbatiga qatnaydigan bo'ldi. Endi uning ismi Ali usta. Unga o'xshab juda ko'pchilik ko'ngil ovozini Yahyo afandining vasilasida eshita oldi. Yahyo afandi Jonboziya madrasasida 2 yil mudarrislik qildi. Keyin Afdolzoda madrasasiga tayinlandi. Ayni paytda Ayasofiya masjidida voizlik qilyapti. Vaqt o'tgani sari Yahyo afandi nima yanada ko'proq ko'ngillarga kirib borgandik. Sulton Sulaymon shaharma shahar kezib ko'proq yurishlarni fath etyapti. Ko'proq yurtlarni fath etyapti. Sulton Mohachdan zafar bilan qaytdi. Endi unga qarshi chiqa oladigan deyarli hech kim yo'q. Kufr ahli islom qo'shini qarshisida qilich o'ynatishga cho'chiydigan bo'lib qolgan. Sulton Sulaymon go'yoki jahonning sultoni. Usmoniylar saltanati jahon davlati. Yahyo afandi tunlari xonadonida, kunduzlari madrasada Sulton Sulaymonni duo qiladi. Bir lahza bo'lsin unutmaydi, zero biladiki o'zining imtihonidan sultonning sinovi qiyinroq. Olamga sulton bo'ldi, dunyoga tegishli nimaiki bo'lsa to'rt tomonini o'radi. Shuhrati, mardligi, sultonligi hammasi nafsi bilan bir bo'ldi. Yahyo afandi faqat uning uchun duo qiladi. Zero bosh chirisa, jism ham chiriydi. Sulton adashsa, xalqi ham adashadi. Sulton bir xato qilsa, aholi 10 xatoga yo'l qo'l uradi. Bir kuni bomdod vaqti uyidan chiqib masjidga ketayotgan edi. Atrof yorishib ulgurmagan yengil shabada esiyapti. Uzun choponini oldinga tortib qo'ydi. Yakkam dukkam oq tolalar aralashayotgan soqolini shamol siypalayapti. Tuproq yo'ldan vazmin qadamlar bilan yurib har odimda bitta duo qilyapti. Duolarning ko'pi Sulton Sulaymon uchun. Odatdagidek bomdod namozidan avval sohilga keldi. Har kuni subuh payti bu yerga keladi. Atrofda hech kim yo'qligida xayollar ummoniga sho'ng'iydi. O'zini, nafsini, Robbisini, hamma narsani o'ylaydi. Chora topolmagan dardlariga davo izlaydi. Bu yerda o'yga tolganida go'yo o'zi kattalashib, dunyo esa kichrayib qoladi. Murshidini shu yerga kelgan paytlarda ko'radi. O'sha tongda ham shunday bo'ldi. Ko'zlarini ufqqa qadab o'tirganida murshidi keldi. Darhol odob bilan uning oldida qo'l qovushtirdi. Boshini quyi soldi. Yahyo afandi hali ham talaba, har gapni odob bilan eshitadi. Birozdan keyin murshidi: "Ichingdagilarni to'kib soch, ayt. Yuragingda nima siqyapti, yuragingni?" dedi. Yahyo afandi chuqur nafas oldi. Qo'rqayapman afandim, juda qattiq qo'rqayapman. Qo'rquvim o'zim, nafsim bilan emas, Sulton Sulaymon bilan bog'liq. Zero uning imtihoni mashaqqatlidir va bu yo'lda bir odim emas, yarim odim toysa ham musulmonlarning bari yustuban yiqiladi. Qo'rquvimning boisi shu. Ko'ngling xotirjam bo'lsin, sen Sulaymonni yoniga behudaga qo'yilmagansan. U toyadigan bo'lsa qo'lidan ushlab qolasan. Ko'p narsalarni gaplashdilar. Biri so'yladi, ikkinchisi tingladi. Yahyo afandining qalbidan qo'rquvlar arigandek bo'ldi. Bomdod namoziga azon aytilishidan oldin xayrlashishdi. Yahyo afandi namozini masjidda ado etgach, uyiga qarab ravona bo'ldi. Tor ko'chalar orasidan o'tgan uzun ko'chaning boshiga keldi. Ko'chalar asta-sekin odamlar bilan to'layapti. Odamlar bilan birga shahar ham uyg'onyapti. Shu payt bir kishi kelib Yahyo afandining yoqasiga yopishdi. Soqoli qop-qora, qora chopon kiygan kishi. Baquvvat qo'llarini Yahyo afandining yelkalarini qo'yib, yig'lamsiragan ovozda gapira boshladi. "Ey mulla, ey Yahyo afandi, sizlar musulmonmiz, adolat va marhamat tarqatamiz deb yurasizlar. Musulmonlik adolatdir deysizlar. Men rumman, sizlar e'tiqod qilgan narsaga e'tiqod qilmayman, lekin haq-huquqni bilaman." Yahyo afandi bu odam nima demoqchiligini ham, nimalar bo'layotganini ham tushunmayotgan edi. Bir zumda atroflariga odamlar yig'ildi. Yahyo afandi haliga odamni tinchlantirishga urinsa-da, kor qilmadi. U yig'lamsiragancha gapini davom ettirdi. "Endi aytchi, diningizda o'lgan g'ayrimuslimdan ham soliq talab qilish orqasida qolgan tulga yetimga soliq olish joizmi?" Yahyo afandi hayratda edi. Bu g'avg'o qanday yakun topishini bilmasa-da u kishiga javob qaytardi. "Yo'q, dinimizda o'lgan kishidan soliq olinmaydi. Qolaversa faqirdan, qaridan, muhtoj kishidan ham." Haligi odam Yahyo afandini yoqasiga battarroq yopishdi. "Ha,
Unday bo'lsa meni yaxshilab eshit. Mendan o'lgan kishi uchun ham soliq talab qilishadi va har yili undirishadi. Demak, sizlar yo diningizni yaxshi bilmaysizlar yoki diningizga amal qilmaysizlar. Senga aytadigan boshqa gapim yo'q. Shunday dedi da ketdi. Yahyo afandi turgan joyida qotib qoldi. Hamma unga qarab turibdi. Nima qilishni bila olmadi. Yuragi kuydi. Bir musulmonning xatosi uchun kimdir dinni ayiblasa nima bo'ladi? Xalqni ichida tushgan ahvoliga emas, musulmon sifatida tushgan holatiga kuyindi. Bir mahal o'ziga keldi. Xonadoniga yugurgudik bo'lib bordi. Rum odamning aytganlarini surishtirdi. Rost ekan. Yahyo afandi g'azablandi, qahri keldi. Nima qilish kerak? Nima qilish mumkin? Ustozi To'rvali Ali Jamoli afandini esladi. Modomiki haq qarshisida jim turmaslikni undan o'rgangan, u kabi yo'l tutadi. Qo'liga qog'oz qalam oldi va ko'nglidagilarni yoza boshladi. Ey olam sultoni Sulaymon, bundan keyin sizga saltanat harom bo'ldi. Kufur qarshisida g'azot maydonida dushman boshida o'ynatgan qilichingiz o'lganlarga ham sermaladigan bo'ldimi? Shuni bilingki, bu zulmni ajdodlaringizdan hech biri qilmagan. Sizning din uchun g'ayratingiz hali shumi? Qilganlaringiz bois bir kofir islomni ayiblayapti. Musulmonlarning ko'z o'ngida javob bera olmaydigan holatga solayapti. Bundan keyin sizga saltanat harom bo'ldi, Sulaymon. Maktubni tugatishi bilan sultonga jo'natdi. Noma Sulton Sulaymonning qo'liga yetib borgach, avval hayron bo'ldi. Yahyo afand nega o'zi kelmasdan maktub yo'lladi ekan? Boyisini bila olmadi. Maktubni ochib o'qiy boshlaganida rangi bo'zarib turgan joyida qaltirashga tushdi. Bu gaplarni og'am yozgan bo'lishi mumkin emas deb o'yladi. Maktubni o'qib tugatishi bilanoq saroydan chiqdi. Yahyo afandini yoniga bordi. Xonadoniga kirganida Yahyo afandi hovlisida boltani g'azab bilan kundaga urayotganini ko'rdi. Yoniga yaqinlashdi. Yahyo afandi o'zini unutib qo'yganga o'xshaydi. Sultan Sulaymon salom berdi. Yahyo afandi indamadi. Ortiga o'girilib, ko'zlarini g'azab bilan sultonga tikdi. "Og'a, bu qanday nomi bo'ldi? Buni o'z qo'lingiz bilan yozdingizmi? Agar shunday bo'lsa, bizdan nima xato o'tdi? Men kimga zulm qildim? Kimga yomonlik qildimki, saltanat menga harom bo'lsin?" Yahyo afandining ko'zlaridagi g'azab otashi hali ham so'nmagandi. Sultan Sulaymon, "Bu nimasi? O'lgan g'ayrimuslimdan odamlaringiz nega soliq talab qiladi? Din shunday buyuradimi? Qolaversa, bu yo'l bilan qo'lga kiritilgan mol sizga halol bo'ladimi? Bunday ishlar sizga yarashmaydi. So'rab surishtirdim, chindan ham shunday bo'lgan ekan. Ana endi yeganingiz, ichganingiz, kiyganingiz harom, saltanat ham harom bo'lmaydimi?" Sultan Sulaymon hayratda edi. Yahyo afandini hayrat bilan tingladi. "Og'am, Alloh guvohki, siz aytayotgan bu gaplarni zarracha xabarim yo'q. Bu uzrga sabab bo'la olmaydi. Xabaringiz yo'q ekan, mayli. Lekin bu g'aflat nimasi? Ertaga haq huzurida bu ish uchun qanday javob berasiz? Bilmabman deysizmi? G'ayrimuslimning ham haqqiga rioya qilish kerakligini bilmaysizmi? Birovni haqqi uchun so'roq qilinishingizdan xabaringiz yo'qmi? Shuni bilingki, jahon sultoni Sulaymon, shuhratingiz ham, mol-u mulkingiz ham shu dunyoda qoladi. Narigi dunyoga faqat amallaringiz bilan borasiz." Yahyo afandining ko'zlaridagi g'azab endi Sulton Sulaymonga o'tgandi. U yerdan ketmadi. Vazirini chaqirtirdi. Bor gapni aytdi. Bu xatoni kim qilgan bo'lsa jazolashni, kimning haqqi olingan bo'lsa ortig'i bilan qaytarishni buyurdi. Bir-bir ayonlarini koyidi, lekin ichidagi otash so'nmadi. Yahyo afandi sal nariroqda daraxt tagida o'tirgan edi. Sulton uning yoniga bordi, tiz cho'kdi. Kimsan hayhotdek Sulton Sulaymon, jang maydonlarida ismi tilga olinishi bilanoq zafar qozonadigan hukmdor. Tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada katta hududlarni zabt etgan podshoh. Yahyo afandidan xijolat bo'layotgandi. "Og'a, haqsiz, hamma ayb bizda ekan. Barcha haqlarni haqdorlariga ortig'i bilan qaytarib beramiz. G'aflatda qolibman, biroq nuqsonli tomonimni siz to'ldirasiz. Tavba shart buning uchun. Ko'p tavba qiling, toki Alloh kechirishini umid qilaylik." Bir muddat jim o'tirishdi. Na biri gapiradigan, na ikkinchisi eshitadigan ahvolda.
Sultan Süleyman'ın gözlerinden akan yaşlar sakalını hol kaldı. Şunçalik yığladı ki egnedeki libasını ham cıkka hol buldu. Gözleri kızarıp, labları kokarıp gitti. Yarım saatçe keyin Sultan Süleyman kollarını Yahya Efendi'nin kollarına koydu. Ağa, endi sultanlık kılışımga ruhsat var mı? Jilmaydi Yahya Efendi. Hiç nima demedi. Sultan Süleyman düşündü ki, hata bolsa tavba ham bar. Ve tavba eşigi her daim açık. Mavt-ı Ahtar yeşil olum manasını bildirdi. Tasavvufda kanaatkarlıkını ifadeleydi. Arzon ve yamoq kiyim kiymoqdir. Kibri ve gururdan halas bolmagan kişi ko'zlari sağlam bola turup ko'rmaydigan, kulağı sağlam bola turup eshitmaydigan kişi kabidir. Yahyo Afandi, İstanbul, 1548 yil. Tığ yarası biter, til yarası bitmez. Ey aşıklar, kulak tutun. Yuragimizni kuydurup, halimizni tayin qiladigan bir müşkülatımız var. Şunday ağır ve maşakkatli yolga qadam qo'ydik ki, endi düşman biz bilmagan, ko'rmagan ve eshitmagan darajada kuchli ve zolimdir. Deya vaz boshladi Yahyo Afandi. Ayasofiya masjidiga yig'ilgan jamoatga qarata. Jamoat Yahyo Afandi nima demoqchi ekanini tushunmadi. Zero endi dunyoda Usmoniylar nomini eshitganida boshini quyi solmaydigan kishi yo'q. Usmoniylar degani musulmon degani va musulmonlar har doim dushman ustidan g'olib kelgan. Vena ostonasida yanicharlar otining oyoq izlari qolgan. Mag'rib tog'lari Usmoniylar bayrog'i xilpirab turibdi. Prevezada Xayriddin Poshsho kuffar qo'shinini halok qilgan va hamma Usmoniylar hukmronligini tan olgan. Sultan Süleyman afsonaga Yevropaliklarning dahshatli tushiga aylangan. U dushmanlarining boshini yanchib tashladi. Ba'zilar ismini eshitiboq unga taslim bo'lgan. El yurt huzur halovatda odamlarning cho'ntagi aqchalarga, ko'ksalari iftixorga to'la. Xoh muslim, xoh g'ayri muslim bo'lsin, davlati oliy Usmoniyda yashash har kim uchun saodat sanaladi. Xo'sh, Yahyo Afandi nimalar deyapti? Jang maydonida yanicharlarga qarshi chiqa oladigan dushman kim? Bunga kim jur'at qila oladi? Jang maydonida mag'lub bo'lgan kishining kurashi tugaydi. Lekin g'olib kelganning kurashi yangi boshlanadi. Dushman kuchli va zolimdir. Shundoqqina yonimizda. Shunchalik yaqinki joningizni shunday oladiki, xanjarni qaysi tomondan urganini sezmay ham qolasiz. Allohga shukrlar bo'lsinki, sharafli islom bayrog'imiz dunyoning to'rt tomonida xilpiramoqda. Azon ovozi hamma joyda baralla yangrayapti. Lekin haqiqiy mashaqqatli yo'lga endi qadam qo'ymoqdamiz. Qiyinchilikda, yolg'izlikda, muhtojlikda, bemorlikda va keksalikda Allohni eslash, uni tilga olish oson. Biroq bunday muzaffar holatda, yoshlik pallasida, baquvvatlikda, boy badavlat bo'lganda Alloh bilan birga bo'lish dushvordir. Muzaffar bo'lish haqli bo'lish degani emas. Zafar faqat haqni izlash va uni topishdir. Odamzod ko'p narsaga erishdim deb o'ylaganida, kuchli ekaniga ishonganida ojiz qoladi. Dushman esa har doim ojizlikni kutadi va o'sha zahoti hujumga o'tadi. O'sha dushman siz bilan, o'sha dushman ichingizda har lahza va har doim sizni mag'lub qilish uchun kutadi. O'sha dushman ovozingiz, nafsingizdir. Nafasingizdir. Shunday ekan biz ham hozir eng zaif holatdamiz. Nafs bir burchakda o'tirib kutyapti, toki sevinch ko'zlarimizni ko'r qilsin. Shuni ham kutmoqdaki kibr sharobi ko'nglimizni sarxush etsin.
Nafs bizga yaxshilab yaqinlashishni va osongina xanjarini urishni istaydi. Ikki olam sarvari payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ham Tabuk g'azotidan muzaffar qaytar ekanlar ashabi ikromga qarab kichik jihatdan katta jihatga qaytyapmiz deganlarni bilmaysizlarmi? Xuddi shunday. Biz ham hozir katta jihat ichidamiz. Bu jihat maydonidan mag'lub bo'lib chiqib ketish shunchaki yengilish degani emas. Shu olam davlatida g'azot maydoniga chiqmagan hech kim yo'q. Bu shunday maydonki, g'azot bizning yuragimizda va o'zimiz bilan bo'lmoq. Yahyo afandi qayerga bormasin shu gaplarni takrorladi. Biroq so'zlari bois insonlarning ko'ngli ozor topishini xohlamadi. Zero biladiki, tig' yarasi bitsa-da til yarasi bitmaydi. Sultan Sulaymon askarlari bilan yurtma-yurt kezib fath etish bilan Yahyo afandi esa ko'ngillarni obod qilish bilan ovora. Balki bolaliklarida eshitgan siri shudur. Birining kamchiligini ikkinchisi to'ldiradi. Bir mamlakatlarning ikkinchisi ko'ngillarning fotihi. Sultan Sulaymon qilich, Yahyo afandi esa qalam. Yahyo afandi har bir kishini, har lahzasini bu ish uchun fido qiladi. Har bir kunini, har lahzasini bu ish uchun fido qiladi. Bir on bo'lsa-da tarki odat aylamadi. Biroq vaqt o'tib boryapti. Bildirmasdan sezdirmaygina o'tyapti. Yahyo afandi bu olamda yarim asr yashab qo'ydi. Endi yoshgina talabi ilm emas. Ulug' mudarris, ikki farzandi, o'nlab talaba shogirdlari bor. Vaqt o'tgani sari Sulton Sulaymon bilan yaqinliklari kamaymadi. Aksincha ortib bordi. Biroq bundan bezovta bo'layotganlar ham yo'q emas. Yahyo afandi Istanbulga kelganidan beri saroyga qadam bosmadi. Har doim sultonni o'zi uni yoniga keladi. Birga suhbatlashishadi, dardlashishadi. Yoshi ulg'aygach Sulton Sulaymon yanada mahzun bo'lib qoldi. Hamma narsasi but, biroq nimadir kemtik qolayotgandek. Yahyo afandini yoniga kelgan paytlari o'sha kemtik butun bo'ladi go'yo. Shu bois imkon topishi bilan Yahyo afandini yoniga keladi. Yahyo afandi Ayo Sofiya masjidida vaz o'qigan kuni to'satdan uyini eshigi taqilladi. Lavh boshida moychiroq nurida tibbiyot haqida kitob o'qiyotgandi. Tinchlik bo'lsin-da ish qilib deya o'rnidan turdi. Tun yarmidan og'gan, vaqt allamahal bo'lib qolgan. Eshikni ochganida odmigina kiyinib olgan sultonni ko'rdi. Yonida hech kim yo'q, bir o'zi kelibdi shekilli. Yahyo afandi avval atrofga ko'z qirini tashladi. Hukmdorning ortidan kelganlar bo'lishi kerak-da. Sultonni yolg'izligiga ishonch hosil qilgach, "Marhamat qiling sultonim" deb hukmdorni ichkariga taklif qildi. Sultonning yuzidagi anduhni bir qarashda payqagandi. Birgalashib ichkaridagi xonaga kirishdi. Yahyo afandi eshikni tambaladi. Qarshisida podshohlar qo'l qovushtirib, omonlik istaydigan Sulton Sulaymon bir do'st, birodar misoli chordana qurib o'tiribdi. Yahyo afandi avval lavh ustida ochiq turgan kitobini yopib qo'ydi. So'ng lavh boshidagi moychiroqni olib, sultonning oldida turgan xontaxtaning ustiga qo'ydi. O'zi ham uning yoniga o'tirdi. Tinchlikmi sultonim? Kech bo'lganda. Tinchlik deylik. Tinchlik bo'lsin og'am. Ichimda bir cho'g' bor og'a. Ko'ksimni kuydirib kul qiladimi deyman. Birovga aytishning foydasi yo'q bilaman, lekin bu sultonlik deganlari vallohi o'lmasdan turib jonimni oladiganga o'xshaydi. Bu shunday maqomki, yuki og'ir. Loyiq bo'lsang, savobi ko'p. Biroq gunohi ham bisyor. Haq so'ylayapsiz sultonim. Og'a, bugun minbardan turib aytganlaringiz yuragimga o'q bo'lib qadaldi. Har bir kalomni o'zimga qaratilgan deb bildim. Qilichim har jang maydonida g'olib kelishga qodir, bilagimga, qilichimga ishonaman. Ammo ko'nglimda nima borligini bilolmayman va o'sha dushmandan qo'rqaman. Yahyo afandi hayron bo'lsa-da sezdirmadi. Demak, sulton vaz eshitish uchun kelgan ekan. Birovga bildirmasdan, sezdirmasdan kelibdi. Sulton bo'lib emas, bir g'arib banda bo'lib kelibdi. Yahyo afandi bundan xursand bo'ldi. Sultonim,
qaradik, qarang. Farzandlarimiz kap katta yigitlar bo'lishdi. Umrimizni ko'pini yashab bo'ldik. To'g'ri aytasiz, o'sha dushman har bir kishining boshiga balo bo'ladi. Lekin boshqalarga bir bor yo'liqsa, sizga 10 bor yo'liqadi. Zero sizning oldingizda dunyoviy hamma narsa sochilgan. Sultonim, dunyoda bedavo dard bo'lmaydi. Bu dardning ham davosi bor. Shunday ekan, Allohni eslash kerak emasmi? Dard bo'lsa, Alloh ham bor. Dardni bergan ham o'zidir. Ya'ni dard ham o'zidan davo ham. Demak, tinimsiz ham dardga shukr qilmoq ham ul dardning davosini Allohdan talab qilmoq kerak. Moychiroqni shulasi har ikkisining yuziga tushib turgan edi. Yahyo afandi she'r boshladi. Ahli darding dardiga darmon ekan takroruhu. Sir nedirki ingratar oshiqlarni askoruhu. Oh dedi yuragining tub-tubidan Sulton Sulaymon. Oh, og'a ko'nglim bu dunyo g'avg'olaridan qochib ketmoq istaydi. Biroq mening vazifam shu ekanda. Nafsim ovozini bir lahzada eshitaman va anchadan beri yuragimni dabdaba o'z tuzog'iga tushirmoqchi bo'ladi. Bu nafsning xilasi ekanini bilaman. Og'a, men Sulton Sulaymon emas, oddiy Sulaymon bo'lishni shunchalar xohlaymanki. Sultonim, bu dunyo xirsi ko'zlarni ko'r qiladi. Inson dunyo nimani ko'rsatsa, o'shani ko'radi. Kim bo'lsa bo'lsin, sulton bo'lsa ham, cho'pon bo'lsa ham, hammaning boshida shu balo bor. Ozroq masrur, ko'proq mahzun qiladi. Insonning eng ojiz tarafini topadi va o'sha yerga hujumga o'tadi. Hatto kishiga o'z farzandining jonini ham oldiradi. Oxirgi so'zlarini aytayotib Yahyo afandi titrab ketdi. Atayin urg'u bergandek gapirdi. Sulton Sulaymon esa bu so'zlarni hikmatini hozir tushunmadi, vaqti kelib tushunib oladi. Ikkisi ham ko'zlarini yumib xayolga cho'mdi. Ko'ngillaridan nima kechyapti, bir narsalarni o'ylashyaptimi yoki boshqa masalalarni? Bir mahal Yahyo afandi ko'zlarini ochmasdan Sultonim, so'zlang dedi. Sulton Sulaymonning ko'zlariga yosh to'ldi. Moychiroq shu'lasida chehrasi yanada g'amgin tus oldi. Yuragidagilarni tiliga chiqardi. Olam ichra nasibam talibi guldan xordir. Ingrayman bulbul kabi joni u dilim bemordir. Dushman o'qi bir tomon, bir tomon zulmi yordir. Qay birini so'ylayin, ming turli dardim bordir. Sukutga cho'mdilar. Ko'zlarini ochmadilar. Ba'zan so'z ta'riflay olmagan dardlarni sukut ortig'i bilan ifodalaydi. Ikki ko'ngilning orasida mehr-muhabbat rishtasi bo'lsa, ular bir-birini so'zsiz ham tushuna beradi. Hozir ham shunday bo'ldi. Sulton Sulaymon anchagacha Yahyo afandini uyida o'tirdi. So'ng ketishga ijozat so'radi va o'tirgan joyidan qo'zg'aldi. Og'a, ko'nglim ko'nglingizdan nafas oladi. Siz bilan birga bo'lganimda dardni ham davoni ham topaman. Xuddi o'sha biz Trabzon tog'larida ko'rgan kishi aytganidek, yarmimni to'ldirasiz. Birdan to'xtadi va bir narsani eslaganday ko'zlarini qisgan ko'yi so'radi. Darvoqa o'sha kishi kim edi? Yahyo afandi bu savolni ko'pdan beri kutayotgandi. Har narsani o'z vaqti bor. Demak, bu sirni ochishning ham vaqti kelibdi. Xuddi maxfiy narsa aytmoqchi bo'lgandek sultonni quloqiga pichirladi. Xizr. Sulton nima deyishini bilmadi. Jim qolishni ma'qul ko'rdi. Eshik oldiga borganida Yahyo afandiga o'girildi. Bir kuni men ham uni ko'ramanmi, og'a? Manoqib. Har kelganni Xizr bilmoq. Sulton Sulaymon bir kuni qayiqda bo'g'ozda aylangani chiqdi. Chopar yuborib Yahyo afandini ham chaqirtirdi. Yahyo afandi bir kishi bilan keldi va hammalari birga qayiqqa chiqishdi. Sayr asnosida Yahyo afandi bilan birga kelgan kishi Sulton Sulaymonning barmog'idagi qimmatbaho uzukka tez-tez qarab qo'yardi. Hukmdor buni payqadi va biroz bezovta bo'ldi. "Sultonim," dedi haligi kishi.
Qayiqqa chiqqanimdan beri uzugingiz e'tiborimni tortayapti. Agar izn bersangiz, yaqindan ko'rmoqchi edim. G'azablangan sultan shu zahoti Yahyo afandiga qaragan edi. U boshi bilan bering degandek ishora qildi. Uzukni barmog'idan chiqarib, u kishiga uzatdi. Yahyo afandining hamrohi uzukni diqqat bilan ko'zdan kechirgach, uni dengizga irg'itib yubordi. Hamma hayratdan qotib qoldi. Sultan Sulaymon g'azab bilan o'rnidan turib, u kishining yuziga tikildi. Endi nimadir demoqchi bo'lganda Yahyo afandi qo'lidan ushlab bunga izin bermadi. Hukmdor hech narsa demadi, biroq jahldan qaltirayotgandi. Shunda Yahyo afandi dedi: "Sultonim, bu kishi mening mehmonim. Shunday ekan, qanday jazo bo'lsa mening zimmamdadir. Ma'zur tuting." Sultan Sulaymon javob bermadi, lekin g'azabini bosolmayotgan edi. Qirg'oqqa chiqish uchun amr berdi. Qayiq qirg'oqqa yaqinlashgan payt haligi kishi bismillah deb qo'lini suvga tiqib, musht holatida chiqardi. Yana bir marta bismillah deb mushtini ochdi va qo'lini sultonga uzatdi. Sultonning ko'zlari katta-katta bo'lib ketdi. Hayratdan nima deyishini bila olmay qoldi. Shunchaki qo'lini uzatdi va kaftiga tashlangan uzukni oldi. Bu o'sha sal oldin dengizga tashlab yuborilgan uzuk edi. Qayiq qirg'oqqa kelganida u kishi hammadan avval tushdi va tez yurib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Na bir so'z dedi, na ortiga qayrilib qaradi. U kishining qorasi o'chguncha sultan ko'zlarini uzolmadi. Nima bo'lganini tushunmagan edi. Yonida turgan Yahyo afandining qo'lidan mahkam ushlab oldi. "Og'a, nimalar bo'lyapti? U kishi kim edi?" Yahyo afandi uzoqlarga tikilib qolgandi. Yuzida huzun va sevinch aralash allanechuk ifoda aks etgan. "Men ham ko'rarmikanman?" deya so'ragan kishingiz shu bo'ladi. "Eyvoh, nega menga aytmadingiz? Nega menga tanishtirmadingiz uni, og'a?" "U sizga o'zini tanishtirdi, sultonim, lekin siz tanib olishga kechikdingiz." Istanbul, 1553 yil, Yahyo afandi. Birodarlik shu yergacha ekan. Hokimiyat qanchalik ulug' ne'mat bo'lsa, shunchalik ulkan kulfatdir. Kishining qo'lida qudrati bo'lsa, ko'ziga hech narsa ko'rinmaydi. Ko'ngil ko'zi xiralashadi. Hamma narsani o'ziniki va hatto hamma narsani o'zi uchun deb hisoblashni boshlaydi. Qanchalik qudratli bo'lsa, kuch-quvvati qanchalik ziyodalashsa, nafsi ham shunchalik kuchayadi. Yahyo afandi davlat ishlariga aralashmaydi. Sultan Sulaymon bilan oralari qanchalik yaqin bo'lsa-da, o'z haddini biladi va hech qachon haddidan oshmaydi. Faqatgina undan yordam so'ragan, dardini aytgan kishilarning muammolarini sultonga yetkazadi. Keyin nima bo'lishini bilmaydi. Yahyo afandi Sahni Samon madrasasiga mudarris etib tayinlandi. Boshqacha aytganda, bir mudarris erishishi mumkin bo'lgan eng yuksak maqomga yetdi. Ko'ngillarni obod etish uchun qo'lidan kelganicha urinadi. Nima kerak bo'lsa barini bajaradi, lekin davr ham, insonlar va dunyo ham o'zgaryapti. Sultan Sulaymon endi Yahyo afandining yoniga avvalgiday tez-tez kelmayapti. Xabar ham yo'llamay qo'ydi. Yahyo afandi bir necha kun bu holat ustida mulohaza yuritdi. O'zidan qusur izladi, xatoyu yanglish qidirdi, lekin topolmadi. Nima bo'lib oralariga bunday sovuqlik tushganini bilmaydi. Ayrimlar saroyda u haqida mish-mish tarqatishidan xabari bor. Biroq sulton bu gaplarga ishonmaydi deya o'zidan xotirjam edi. Unda nima uchun kelmayapti? Yahyo afandi sababini topolmay qiynaldi. Yuragi siqildi. So'nggi paytlarda saroy ichidan ham har xil gap-so'zlar quloqiga chalinyapti. Sulton Sulaymon keksayib qolgan, xaloyiq uning o'rniga kim taxtga o'tirishini muhokama qilayapti. Bu to'g'rida ko'p taxmin va mish-mishlar aylanib yuribdi. Sultan Sulaymonning to'ng'ich o'g'li Mohidavron xotundan tug'ilgan shahzoda Mustafa katta yigit bo'lib qoldi. Yahyo afandi shahzoda Mustafa'ni tug'ilganidan beri suyadi. Aholi ham shahzodani yaxshi ko'radi. Taxtga o'tirishini tilab duolar qiladi. Ko'pchilik shahzoda Mustafa'ga sultonga qaragandek qaraydi. Bir paytlar Sultan Sulaymon haqida martlik hikoyalari tillarda qanday doston bo'lgan bo'lsa, xuddi shunday hikoyalar endi u haqida aylanyapti. Hatto ko'pchilik shahzoda Mustafa'ni bobosi Sultan Salimga o'xshatadi.
uni marhum hukmdorni yaxshi ko'rgandek yaxshi ko'radi. Ammo bir mish-mishni eshitib Yahyo afandi qattiq siqildi. Sultan Sulaymon shahzoda Mustafa'ni bartaraf qilishi, nafasini yiroqqa, jismini tuproqqa ko'mishi haqida gap so'zlar yuribdi. Yahyo afandi emikdoshining bunday qilishiga ishonmaydi. Biroq taxt xirsi ko'zini ko'r qilib qo'yishidan cho'chiydi. Bir necha bor sultan bilan uchrashishni istasa-da buni uddasidan chiqa olmadi. Bir gal murshidiga bu haqida so'z ochganida ustozi shunday javob qaytardi. Bu sultan Sulaymonning ko'ngli, vijdoni va nafsi bilan imtihonidir. Sen ancha oldin unga nasihatingni qilgansan. Endi bu sinov maydonida nima bo'lishiga o'zi qaror qiladi. Bir o'zi qilich yalang'ochlab jangga kirishadi. Yahyo afandi yuragida bu dard bilan ko'p vaqt istirob chekdi. İç etini yedi, kechalari Sultan Sulaymonning haqqiga duolar qildi. Haqiqatan ham qo'rqadi, lekin qo'rquv hech narsaga chora emas. Kuz kunlaridan birida Istanbulda sharros yomg'ir yog'ayotgan payt shunday xabar eshitdiki, yuragiga tushgan otashni jala ham so'ndira olmadi. Shahzoda Mustafa Koniya tomonlarga safarga ketgan Sultan Sulaymonning o'tovida kamon o'qi bilan o'ldirilibdi. Istanbulda bu xabarni eshitganlarning yurak bag'ri shunday yondiki, go'yo butun xonadonlarga o't tushdi. Har uy motamxonaga, har ona shahzoda Mustafa'ning onasiga aylandi. Yahyo afandi mudhish voqeani eshitganida avvaliga qotib qoldi. Tili aylanmadi. Yig'ladi, tinmay yig'ladi. Ham yoshgina chog'ida taxt g'avg'osini deb jonidan ayrilgan shahzoda uchun, ham farzandining jonini olgan Sultan Sulaymon uchun yosh to'kdi. Birining ohi boshqasining gunohi uchun tunlarni tongga ulab yig'ladi. Yahyo afandi bir necha kun hech kim bilan gaplashmadi. Xonadonidagi xosxonasidan chiqmadi. Na taom yedi, na bir og'iz gap gapirdi. Na kelganlarni qabul qildi. Yolg'iz o'zi xonasida cho'kkalagan ko'yi ham yig'ladi, ham duo qildi. Har duosining ortidan shunday dedi. Eh, Sultan Sulaymon, sizga aytmaganmidim, saltanatning qutqusiga uchmang demaganmidim. Nafsingizga mag'lub bo'lmang demaganmidim. Bu hodisa xalqning Sultan Sulaymonga bo'lgan muhabbatiga putur yetkazdi. Kimdir sultondan g'azablansa, kimdir uning kechirilishi uchun Allohga iltijolar qildi. Endi Yahyo afandining ko'ngli siniq, bu dunyoning ahvolini anglagisi ham, bu dunyoda qolgisi ham kelmaydi. Bosh olib ketishni, uzlatda yashashni xohlaydi. Endi avvalgidek hayajon bilan so'zlamaydi, har gapning oxirida oh tortadi. Yahyo afandi o'sha mudhish hodisadan biroz vaqt o'tib maktub oldi. Kutilmagan payt, kutilmagan kishidan kelgan bu maktub yuragidagi olovga moy sepgandek bo'ldi. Maktubdagi satrlar ko'ziga qizigan cho'g' bo'lib ko'rindi. Xatni shahzoda Mustafa'ning onasi, Mohdavron xotin yo'llagandi. Yahyo afandi uning ismini ko'rib avvaliga hayron bo'ldi. Maktubni o'qiy boshlagach yig'lashga tushdi. Ko'ngli xasta bir onadan. Ko'ngil tabibi Yahyo afandiga. Vaqt qiziq afandim, odamzodni shunday kuldiradiki, yig'lashni unuttiradi. Keyin esa ko'z yosh ummoniga g'arq etadi. Bir kunni saroyda, bir kunni vayronada o'tkazishga majbur qiladi. Davr o'zgarib, sulton qulga aylanar emish. Dardim ayon. O'lmasdan turib jonim tanamni tark etdi. Ma'lum mingizki, bolajonim shahzodam Mustafa toju taxtning dastidan bu olamdan surgun etildi. Ko'ksidan nafasi, tilidan ovozi bori yo'g'i tortib olindi-da, yoshgina jismi qaro yer bag'riga ko'mildi. Bundan bo'yon men tirik murdaman. Kichkina qizim bilan quvg'in qilindim. Yegani non topolmayman. Men shunga loyiqmanmi? Sizdan istagim shuki, Sultan Sulaymon menga rahim qilmasa, izzatimga, iffatimga rahim qilsin va bu ishning bir chorasini topsin.
Zira sizni avvaldan og'asi deb biladi. Va sizning kalomingiz uning huzurida mo'tabardir. Buni bilaman. Xijolat va uyat bilan bitgan har bir satrim uchun af eting. Mohidavron xotin. Yahyo afandi maktubni har satrini qayta-qayta o'qidi. Ishongisi kelmadi. Yozilganlarni ko'ngli qabul qila olmadi. Ne tonki Mohidavron xotin bunchalik muhtoj ahvolga tushib qolibdi. Sulton Sulaymon shunchalikka boribdimi? Ishonish qiyin. So'rab surishtirib maktubda yozilganlar chinligidan xabar topdi. Sulton Sulaymon shahzoda Mustafa o'lganidan keyin onasi Mohidavron xotinni Bursaga surgun qilib, davlat xazinasidan oladigan aqchasini to'xtatib qo'yibdi. Aytishlaricha Mohidavron xotin uy ijarasini to'la olmaydigan, yeyishga non topolmaydigan holatga tushib qolgan. Yahyo afandi yurak bag'ri o'rtanib sultonga maktub yozdi. Umar o'g'li mudarris Yahyodan Sulton Sulaymonga aytiladigan ko'p kalom bo'lsa-da barini ko'ksimda asrayman. Zero sukut qilmasam tilimdan to'kilmoqqa shay so'zlardan o'zim ham qo'rqaman. Sultonim, eshitdimki Mohidavron xotin surgun qilinibdi va hatto xazinadan oladigan aqchasi ham to'xtatilibdi. Shu tariqa sultonning zavjasi muhtoj bo'lib qolibdi. Bu ahvol na saltanat izzatiga, na sultonlik sharafiga, na musulmonlik marhamatiga yarashadi. Qilmishi nima bo'lsa bo'lsin, ayol kishiga bunday jazo ravo ko'riladimi? Bu mushkul holning gunohi sizning zimmangizdadir. Sultonim, amr ham, farmon ham, gunoh ham siznikidir. Yahyo afandi bir necha kun Sulton Sulaymondan keladigan javobni kutdi. Ko'nglida bir ilinch bor edi. Bu voqealardan sultonning xabari yo'qdir. Maktubni o'qib haqiqatdan xabar topgan zahoti bu mushkulotning yechimini topgandir. Xatosini anglab yetgani uchun javob yozolmayapti deya o'yladi. Bir hafta o'tgan bo'lsa-da hali ham maktubiga javob kelmayapti. Yahyo afandi buning sababini tushuna olmadi. Shubha qilichi yuragini tilka pora qildi. Bir kuni madrasada darsini tugatib chiqayotganida yoniga chopar keldi. Uni avvaldan taniydi. Sulton Sulaymon unga biror xabar yubormoqchi bo'lsa, shu chopar bilan yo'llaydi. Yahyo afandi sultondan xabar kelganini bilib avvaliga sevindi. Sulton bir olam ishlar bilan mashg'ul. Avvalroq yozishga vaqti bo'lmaganda deya ko'nglidan o'tkazdi. Maktubni olib qo'yniga soldi. Negadir maktub ko'ksiga toshdek botdi. Besabab yuragi siqila boshladi. Sabri yetmadi. Bir burchakka o'tib xatni ochdi. Bir qarashdayoq bu sultonning yozuvi emasligini payqadi. Maktubning oxirida Sulton Sulaymon deb yozilmagan, muhr esa Sadr Azamniki. Yahyo afandining ko'z oldi qorong'ilashdi. Oyog'idan mador ketib bir chekkaga o'tirib qoldi. Hayratlandi. Shoshib qoldi, ketma-ket bir necha bor yutindi. Rangi ro'yi zafarondan sarg'aydi. Vujudi ko'z izg'irinida chirpirak bo'lgan yaproqday titradi. Maktubda shunday so'zlar yozilgandi. Umar o'g'li mudarris Yahyo afandiga Sahni Somon madrasasi mudarrisligidan ozod qilinib, 50 aqcha bilan nafaqaga chiqqaningiz ma'lum qilinadi. Yahyo afandi chuqur uh tortdi. Nima ham derdi? Nima deya olardi? Demak, Sulton Sulaymon un nafaqaga chiqaribdi va vafosini shunday ko'rsatibdi. Sultonlarda vafo bo'lmas degan kishi naqadar haq ekan. O'tirgan joyidan zo'rg'a qo'zg'aldi. Yahyo afandi ishongisi kelmadi-yu, qo'lida dalil bor. Hech narsa demadi. Ortiga ham qaramadi. Yurak bag'rini o'rtagan, lekin tiliga chiqara olmagan gapni ichida takrorladi. Eh, Sulton Sulaymon. Birodarlik shu yergacha ekanda. Istanbul, 2015-yil. Xalil. Dunyo sendan voz kechmasdan avval sen dunyodan voz kech. Ertasi kuni tongda yotog'imdan turib ishga borgim kelmadi. Tuni bilan hatto aqldan ozgan bo'lsam kerak deb ham o'ylab chiqdim. Zero o'sha mo'ysafitni bir lahza bo'lsa-da xayolimdan chiqara olmadim. Hatto tushimga ham kirdi.
Uyga kelganimda vaqt allamahal bo'lib qolgandi. Hech narsa qilmadim. Shunchaki xonamga kirdim va yotoqqa cho'zildim. Qo'rqdim. Ayniqsa o'zimdan bo'lib o'tganlarning bari ro'yo bo'lishi mumkin edi. Lekin bunday emas. Yo men aqldan ozyapman yoki atrofimda men tushunmayotgan voqealar sodir bo'lyapti. Qachon uxlaganimni eslolmayman. Ko'rgan tushum miyamga qattiq o'rnashib qoldi. Tushimda Yahyo afandi xonaqohidagi qabristonda yangi qazilgan qabr yonida ekanman. Atrof anchagina gavjum. Yon verimda menga notanish allaqancha odam. Hozirgi zamonning emas, eski zamonning odamlariga o'xshaydi. Erkagu ayol, bola baqira hamma yig'ilgan. Shunchalik gavjumki ko'z oldimdan minglab yuz lip-lip o'tadi. Lekin men eng oldinda, shundoq qabr boshida ekanman. Yomg'ir yog'ayapti. Yomg'irga birov parvo qilgani yo'q. Xol bo'lmaslikka urinishmayapti ham. Xuddi jiqqa xol bo'lishni atay xohlashyapti. Bunday bo'lishi mumkinmi, yo'qmi bilmadim, ammo yomg'ir tuproqqa tushishi bilan dimog'imga urilgan tuproq hidi haliyam burnimdan ketgani yo'q. Demak, odamzod tushida ham hid sezar ekan. Olomon menga qarab turibdi. Hammaning ko'zi menga qadalgan. Mendan nimadir kutishayotgandek, koshki nima xohlashayotganini tushunsam. Xuddi ular shu yerlik, men xorijlikman. Boshimni quyi soldim, qo'llarim tuproqqa belangan, oyoqlarim yerga qadalib qolgandek. Qochishni xohlayapman, u uddalay olmayapman. Nega bundayligini tushuna olmayapman. Olomon orasidan bir ovoz quloğimga chalindi. Tug'ilgan onida yoq odamzodning oyoqlari shu yerga mixlangan. Xohlasang ham qocha olmaysan. Qochsang ham boradigan, keladigan joying shu yer bo'ladi. Boshimni yerdan ko'tarib, ovoz kimdan kelganini ko'rmoqchi bo'ldim, biroq hech kimni ko'ra olmadim. Hammasi yo'q bo'libdi, g'oyib bo'libdi. Boya menga qaragan odamlarning o'rnida qabr toshlari turibdi. Yomg'ir tinmay quyayapti. Shu payt haligi mo'ysafitni ko'rib qoldim. Men tomonga qarab kelyapti-yu, menga qarabayapti. Yaqinlashayapti, qochishga urindim, biroq oyoqlarim yerga bog'langan, qocha olmadim. Keldida shundoq yonimdan o'tib, oldimda qazilgan qabrga kirdi. So'zlay olmayotganimni, og'zimni ocha olmayotganimni sezib qoldim. Mo'ysafit yerga cho'zildi. Ko'zlari ochiq, menga qarab turibdi. Yonida qabr toshi bor. Unga Husayn o'g'li Mahmud afandi deb yozilgan. Shu joyida uyg'onib ketdim. O'sha kecha yana uxlab, yana xuddi o'sha tushni ko'rdim. Bunchalik ta'sirlanishimni o'ylamagandim. Bir nimalar bo'layapti-yu, nimaligini tushuna olmayapman. Qabristondagi mo'ysafit nega meni bunchalik o'z ta'siriga oldi? Nega undan boshqa narsani o'ylay olmayapman? Deyarli peshin vaqtigacha uydan chiqmadim. Xayollarim alg'ov-dalg'ov o'ylanaverib charchab ketdim. O'lim haqida o'ylash odamga og'irlik qiladi. Shu bois bu haqida fikr yuritishdan qochishga, o'zini chalg'itishga urinadi. Men ham istamayman, biroq o'ylamasdan ham tura olmayapman. Har narsaning bir ma'nosi bo'lishi kerak. Modomiki bu dunyoda tasodif degan narsa yo'q. Bu xonaqohga yo'lim bejiz tushmagan. Haligi mo'ysafitga ham bekorga duch kelmaganim aniq. Shuncha narsani o'ylayotganimning ham sababi bor. Xonamdagi kursiga o'tirgancha xayolga cho'mdim. Ko'nglim tur bora qol deydi. Aqlim esa bunga monelik qiladi. Voz kechmoqchi ham bo'ldim. Qo'ng'iroq qilib, endi bu ishni bajara olmasligimni aytsam, albatta o'rnimga kimnidir jo'natishadi. Yo'q, unday qila olmadim. Miyamda bir dunyo savol aylanayapti. Savollarimning bariga javobni o'sha mo'ysafit beradigandek. Telefonim jiringladi. Qo'ng'iroq qilayotgan qabristondagi ishchilarning kattasi Mustafa Bey ekan. Xalil Bey, qayerdasiz? Sizdan xavotir oldik. Avtomashinangizni eshik oldida ko'rdik. Mashinamni xonaqohda qoldirganimda shundagina esladim. Hech bo'lmasa mashinamni olish uchun u yerga borishim kerak. Xavotirlanmang, yaxshiman. Biror soatlarda boraman, deya oldim xolos. Telefonni o'chirdim. Ko'p o'ylanib o'tirmasdan kiyinib uydan chiqdim. Yana ozroq kutsam,
qo'rquv ustunlik qilib u yerga borish fikrimdan qaytishimni bilaman. Xonaqohga boraman u mashinamni olib darhol orqaga qaytaman. Chin dildan shunday qilgim keldi. Lekin kishining ichiga qurt tushsa, aqliga emas, ko'nglidagiga quloq soladi. Ayni paytda ko'nglim nima bo'lganda ham xonaqohga kirib, o'sha mo'ysafitni izlab topishimni uqtiryapti. O'z holimga o'zim hayronman. Baribir ko'nglimga quloq tutdim. Qo'rqsam ham xonaqohga kirdim. Hamon ko'rgan tushimning ta'siridaman. Xuddi musaffo osmon birdan qop-qora bulutlar bilan qoplanib, sharros yomg'ir yog'adigandek tuyulyapti. Lekin ichkariga kirgan zahoti xotirjam tortganimni sezdim. Avval ishchilarning yoniga borib ularga salom berdim. 10 daqiqacha yonlarida o'tirdim. Keyin ishni bahona qilib qabrtoshlar tomonga qarab yurdim. Atrofga alanglayapman, haligi yoshi ulug' kishini izlayapman. Qiziqishdan kechasi tushimda ko'rgan qabr tomon yo'l oldim. Ortimga qaray-qaray ketayapman. Odam qo'rqmayman degani bilan baribir qo'rqadi. Aynan shu qo'rqmayman deganlaridan ko'proq qo'rqadi. Mana tushimda ko'ringan joydaman. Atrofda hech kim yo'q. Allaqancha qabr va xuddi shaxsni tasdiqlovchi hujjatdek o'rnatilgan qabr toshlar. Quyosh yerga tushganiga o'xshaydi. Odam nafas olishga qiynaladi, hatto barglar ham qimirlamayapti. Hamma narsa xuddi sur'atdagidek turibdi. Yerga qarayman, qabr bor u, qabr toshi yo'q. Aftidan sug'urib olingan, singan bo'lishi ham mumkin. Ehtimol ishchilar olib qo'yishgandir, yoki vaqtga mag'lub bo'lib parchalanib ketgandir. Tushimda ko'rganim aniq shu joy. Mo'ysafitni ko'ra olamanmi? Ko'rsam kechagi voqealardan keyin chiday olamanmi? Oddiy bir cholmi u yokidan keyin aytilishi mumkin bo'lgan har bir so'z meni cho'chitayapti. Tushimda ko'rganlarimdek otasining ismi haqiqatan ham Husaynmikan? Bir tomondan uni ko'rgim, ikkinchi tomondan esa tezroq ishimni bitirib ketgim kelyapti. Balki uni izlayotganimni bilmas. O'sha yerda birpas turib qoldim, keyin fikrimni jamlashga urindim. Fotoapparatim, yondaftarcham, sumkam hech biri yonimda emas. Kecha kechqurun mashinada qoldirgandim. Ishlashim uchun ularni olib kelishim kerak. Shu payt azon ovozi yangray boshladi. Shundagina bugun juma ekani esimga tushdi. Unutganimdan uyaldim. Shosha-pisha tahoratxonaga o'tib tahorat oldim. Qaytib kelganimda joy topishga qiynaldim. Shundoqqina ostonaga cho'kdim. Namozni bitirib boshimni quyi soldim u hayrat bilan yana chapga burdim. E'tibor qilmabman. Shoshkanimdan ko'rmabman shekilli. Oldimda o'tirgan kishining yonginasida o'sha mo'ysafit o'tirardi. Qachon uni izlasam, u meni topib kelyapti. Miq etmadim. To'g'riroq og'zimni ocha olmadim. Namoz tugaguncha bezovtalanib o'tirdim. Ahd qildim, qochib ketmayman. Namoz tugagunicha ko'zimni undan uzmadim. Mendan oldin chiqishi uchun biroz kutib turdim. Keyin orqasidan tushdim. Ichimdan bir ovoz bor, qo'ltig'iga kir, deyapti. Boshqa bir ovoz esa qo'y, ketaversin, deya fikrimdan qaytarishga urinyapti. Qay biriga quloq tutishim kerak? Ko'nglimdan nima kechsa o'shani qilaman. Yuragim ko'ksimdan otilib chiqqudek urayapti. O'sha keksa kishi oldimdan ketib boryapti. Oramizda bir qadamlik masofa bor xolos. Borib qo'ltig'iga kirishga jur'atim yetmadi. Lekin orqasidan chaqirdim. Mahmud amaki o'girilmadi. To'xtamadi ham. Yana bir bor chaqirdim. Yo'q, qaramadi. Yanglishdimmi? Bu boshqa odammi? Orqasidan tez yurib borib qo'ltig'iga kirdim. Iyul jaziramasiga qaramasdan qo'li muzdi. Boshini burib menga qaradi. Ha, xuddi o'sha, lekin nega orqasidan chaqirganimda qaramadi? So'ray olmadim. Nima deyishni ham bilmadim. Terlab ketdim shekilli. Shunchaki og'zimga kelganini gapirdim. Alloh qabul qilsin. Amin dedi va jilmaydi. Xotirjam tortdim. Bu tabassum ichimdagi alangiga suv sepkanday bo'ldi. Kecha deb gap boshlagandim, gapimda bo'ldi. Bolam, ba'zi narsalar aytilmaganida qiymatli bo'ladi. Masalan, sir. Hech nima deya olmadim. Ha,
O'rtamizda tushuniksiz bir sir bor. Ikkimiz ham bilamiz, biroq na men so'ray olaman, na u gapiradi. Kel, dedi, biroz yuramiz. Qo'lim haliyam uning qo'ltig'ida. Tortib olishga jur'at qila olmayapman. Undan ajoyib hid kelyapti. Tuproqday, yomg'irday yoqimli, haqiqiy. Jamoat tarqalguncha indamasdan yurdik. To'g'rirog'i u qadam tashlayapti-yu meni sudrayapti. Meni tortqilab ketayotgandik. Qabristonda bir joyda to'xtadik. Ikkimiz ham jimmiz. Bu men tushimda ko'rgan joy. O'sha qabr toshi yo'q qabrning oldida turibmiz. Tushim o'ngimda ro'y berayotgandik. Sen bilan birinchi uchrashgan kunimizni eslaysanmi, o'g'lim? Unga o'zi aytgan so'zlari bilan javob berdim. Odamzod unutganini eslaydi, amaki. Men esa hech unutmadim. O'sha kuni men bilan masjidga kelmaganingda meni boshqa hech qachon ko'rmasding. Yoningga kelmasdim, lekin sen kelding. Meni kutding. Bu dunyoda tasodif degan narsa yo'q, taqdir bor. Birov birovni ko'rsa, birov birovni eshitsa va birov birov bilan birga bo'lsa, ma'lum bo'lmay turib amalga oshmaydi. Balki sen bilmasliging, men bilmasligim mumkin, biroq har doim biladigan bir zot bor. Chiroyli gapiryapti-yu, nega menga bularni aytayapti? Ilg'ashim kerak bo'lgan nimadir bormi? Men tushuna olmayapmanmi? Bu kishiga to'qnash kelishim tasodif emasmi? Kim o'zi u? Hali ham gapiryapti. Orqamdan shamol esayapti. Shunchalik kuchli emas, ammo meni u tomonga itaryapti. Daraxtlarning shovullashi quloğimga juda yoqayapti. U esa otamga, bobomga, rivoyatlardagi darveshlarga o'xshab so'zlayapti. Yashash insonni ko'r qiladi. Ko'ra olmay qolasan. Quloqlaringni kar qiladi, eshita olmay qolasan. Tilingni lol qiladi, xohlasang ham gapira olmaysan. Yashash qorong'u quduqda bo'lishdik gap. Shu quduqda oldini ko'ra olishi uchun Alloh odamzodni qo'liga sham beradi. O'sha sham ko'ngildir. Olov bilan emas, ishq bilan yonadi. Bilmagan kishi umrini zulmatda o'tkazib yuboradi. U shamni yoqolmaganga dunyo zindon bo'ladi. Lekin buni payqamaydi. Qorong'ilikka shunchalik o'rganib ketganki, ko'rmasa ham ko'rdim deb o'ylaydi. O'lmasa ham o'ldim deb o'ylaydi. Biroq o'lim o'sha quduqdan chiqmoqdir. Zulmatda qolgan kishi quduqdan chiqishni o'lim deb o'ylab chiqqisi kelmaydi. O'lishni bilishni xohlamaydi. Odamzod qorong'u quduqdan yorug'likka chiqishdan nega qo'rqsin? Alloh insonni bu dunyoga bir inju donasidek yuboradi. Oppoq inju, g'ubori yo'q. Lekin qaytganingda ham shunday kel deydi. Kirlanmasdan, g'uborlanmasdan, pok-u pokiza holatda. Odamzod shunday bora olishiga ishonchi komil bo'lmagani uchun o'limdan qo'rqadi. Qolaversa, qo'rqish xatokorlarning sifati emasmi? Gunoh bilan kirlanishdan va kir holatda qaytishdan qo'rqadilar. Qo'rquvning boisi yashashdan ayrilishmi? Dunyoni orqangda qoldirishmi? Unutilishmi? Yashash nima o'zi? Qolaversa, bu dunyoda vaqt o'tkazish yashash emas, qarishdir. Jim bo'lib qoldi. Xayolimdagilarni birma-bir so'rashimni kutyapti chog'i. Xo'sh, nega bularni menga aytyapti? O'limni anglamog'im uchunmi? Yoki hayot nimaligini o'qishim uchunmi? Odam nega o'ladi? Dedim yosh boladik hayron bo'lib. Nima uchun tug'ilsa shuning uchun? Aslida odamzod tug'ilib yotiboq o'ladi. Tug'ila yotiboq o'ladi, bolam. Odam bolasi bu dunyoga bilmoq uchun keladi. Bilsa dunyo ko'ziga arzimas matoh bo'lib ko'rinadi. Bilmasa o'lganida biladi, unda esa ko'p istirob chekadi. Bilgan ham, bilmagan ham o'ladi-ku. Soqolini silab, ko'zlarini qisgancha menga diqqat bilan qaradi. To'g'ri, aqling bilan o'ylasang shuni haqiqat deb bilasan. Ko'ngling bilan o'ylaganingda esa bilasanki, ba'zi kishilar o'lmaydi. Bu bekatda bir muddat qolib vataniga qaytadi. Vataniga? Inson uchun sevgan joyi vatandir. Demak, bu dunyo inson uchun emasmi?
Allah hamma narsani ko'rayotganlarimni, eshitayotganlarimni, his qilayotganlarimni, ya'ni dunyo deb ataladigan nima bo'lsa barini odamzod uchun yaratmaganmi? To'g'ri, bu dunyo inson uchun, ammo inson bu dunyo uchun emas. İnsan ko'nglini dunyoga ochsa, unga dunyodan boshqasi kirmaydi. Qolaversa, dardi dunyo bo'lganning dunyo qadar dardi bo'lar deyishadi. Agar darding dunyo bo'lmasa, anduhing arinmasa-da panoh topishing mumkin bo'lgan joyni bilasan. Masalan, boshingga bir musibat kelsa, Allohdan keldi deysan, bu dardinga chora izlamoqchi bo'lsang, Allohga borasan. O'lmasdan avval o'lgan kishi shuni yaxshi biladiki, Allohdan o'zga hech narsa yo'q. Insonning o'zi ham yo'q. Odamzod borman degani bilan yolg'on aytgan bo'ladi. Chunki inson aslida bu dunyoda bor bo'lish uchun emas, yo'q bo'lish uchun mavjuddir. Atrofingga bir qarachi, yo'q bo'lmagan nima bor? Indamadim. Ha. Hamma o'lgan, yo'q bolam. O'lmagan kimdir bormi? Hech kim. Masalan, hozir o'lsang. Titrab ketdim. Hozir o'lsam. Hozir o'lsang tayyormisan? O'lim kelsa ketmayman deya olasan? O'zing bilan nimangni olishing mumkin? Kimni o'zing bilan birga olib borasan? Kimdan yordam so'raysan? Yuragim siqilib ketdi. O'limni o'ylashni, xayolimga keltirishni xohlamayman. O'lim kelishini bilaman, bunga ishonaman, biroq bilishni istamayman. Ko'nglingda kim bo'lsa o'shani olib ketasan. Bir lahza o'ylanib qoldim. Dar haqiqat, ko'nglimda kim bor? Dunyoni qattiq sevganim uchun o'limdan qo'rqamanmi? Ya'ni ko'nglimni dunyo egallaganmi? Yashash ishqiga ko'ngil bog'laganmanmi? Hech qachon o'lmayman deb o'ylaymanmi? Ko'nglimda kimni yashirganman? Kim uchun asraganman ko'nglimda? Hozir o'lsam, shu lahzada jonim uzilsa, nima bo'ladi? Bu dunyodan o'zim bilan nima olib boraman? Aybmi, gunohmi, istirobmi? O'lishni xohlamaysan. Hech kim xohlamaydi. Biroq o'lim yomon narsa emas-ku. Qara, yaxshi insonlar ham o'ladi. Ularning o'limi go'zal bo'ladi. Zero o'limning o'zi go'zal. Biz yomon deganimiz bilan yomon bo'larmidi? Qolaversa o'lmaydigan kishilar ham bor. Jismi o'lsa-da o'zi o'lmaydi. Haligi quduqdan chiqqanida hayratlanmaydigan, ko'nglini qora zindonlarda chiritmagan kishilar. O'limni xushxabar, Azroilni xushxabarchi deb biladigan insonlar bor. Alloh uchun yashaganlar o'lmaydi. Bilginki, jismi emas, ko'ngli o'lganlar aslida o'likdir. Qo'rqadigan bo'lsang, mana shu o'limdan qo'rq. Xatolarimni, afsus, nadomatlarim, gunohlarimni o'ylay boshladim. Demak, o'lish emas, gunohlar bilan o'lish yomon. Yuzi yorug' kishi nimadan ham qo'rqardi? Shu payt yelkamda og'ir yuk borligini payqadim. Har bir gunohim alohida yuk va ularni ko'tarish juda qiyin. Qo'rquvim o'limdan emas, shu yuk bilan o'lib ketishdan ekan. Kamiga dunyoni ortmoqlab olibman. Shu bois istiroblarim ko'p ekan. Qachonlardan bir she'r o'qigandim. Beixtiyor o'sha satrlarni eslab Mo'ysafidga qaradim. Ovozi chiqmayapti-yu, lablari qimirlayapti. Men ichimda takrorlagan satrlar uning og'zidan sassiz, sadosizgina chiqdi. Bo'sh qo'l bilan ketilmas borar manzilga. Quruq kelmadim Robbim, gunoh keltirdim. Ko'tar olmas tog'lar ham bu og'ir yukni ortmoqlab yelkalarda eyvoh keltirdim. Istanbul 1560-yil. Yahyo afandi. Dunyodan boshqa murodim qolmadi. Yahyo afandi mudarrislikdan nafaqaga chiqarilgani haqida xabar topgan kuni Istanbulga sig'a olmadi. Yuragi siqilib boshiga tushganlarga toqat qila olmay qoldi. Unga eng ko'p Sultan Sulaymonning qilgan ishi azob beryapti. Qolaversa vazifasidan chetlatilgani ham. Zero o'zini ko'ngillarni obod etishga mas'ul deb bilardi. Sultonning ishi nafaqat Yahyo afandiga, balki butun xalqqa berilgan jazo bo'ldi. Avvalgi hodisalar kamdek Yahyo afandining nafaqaga chiqarilishi xalqqa og'ir botdi. Har xil gap-so'zlar ko'paydi.
Yahyo afandining o'zi bu holat haqida bir og'iz yomon so'z gapirmadi. Kunu tun o'yladi. Ko'zlari uyquni, ko'ngli huzurni unutdi. Nahotki shunchalikka borish mumkin bo'lsa. Tushuna olmayapti. Yuragidagi bu istirobga zarracha bo'lsa-da davo izlab topolmayapti. Bu o'ylar nihoyasida ko'nglida avvaldan beri bo'lgan istagi takror o't oldi. Bu yerlardan bosh olib ketishni, tog'u toshlarda Alloh bilan birga bo'lishni shunchalar xohladiki, o'ziga chora topgandek bo'ldi. Ko'ngillarni obod qilish, zabt etish uchun qandaydir amalda bo'lishga hojat yo'q. Zero ko'ngillar Allohnikidir va ularga hech kim egalik qila olmaydi. Shunday ekan bir joylarga ketishi, dunyodan qo'lini yuvib, qo'ltig'iga urishi, qolgan umrini uzlatda, tanholikda o'tkazishi zarur. Bir xonaqoh ko'ngil xona topishi, topolmasa o'zi bunyod qilmog'i darkor. Kerak bo'lsa tog'larni maskan tutadi, lekin ketmog'i shart. Trabzon tog'laridagi kichik g'orni esladi. O'sha yerda o'ziga quloq tutgan, o'zini tanigan, nafsini bilgandi. Ana shunday joy bo'lishi kerak. Qolaversa hammaning ham qayerga borsa ko'nglida olib yuradigan o'z xirosi bo'ladi. Shunday ekan bir joyni maskan tutishi butun dunyoni mozorga ko'mib o'lmasdan avval o'lmog'i lozim. Yahyo afandi tunlarni ana shunday o'ylar og'ushida o'tkazdi. Yuragi iskanjaga olingandek bo'ldi. Azoblangani sari ruhi qochishni, xalos bo'lishni xohlayotganini sezdi. Demak, ketadigan payt keldi. Modomiki uni tushunadigan hech kim yo'q, jigarim, inim degani ham uni tushunmayapti, behuda avora bo'lishning keragi yo'q. Ketmoq darkor. Bir kecha yana ko'zlariga g'am pardasi tortilib, jismini istirob chulg'ab, ko'zda yosh bilan sajda qilayotganida birdan uyqu bosdi. Tushida o'zini yam yashil daraxtzorda ko'rdi. Bir qarich ham qora tuproq ko'rinmaydi. Dengizning shundoq qirg'og'ida yer u osmon birlashib ketgandek ko'rinadigan joy. Bir qo'lini uzatsa dengizga, bir qo'lini uzatsa ko'kka yetadi. Go'yo har bir yaproq, har bir daraxt, har bir shoh Alloh deyapti. Yahyo afandi bu yer qayerligini bilmaydi, lekin yengil tortdi. Dardi arab yuragi xotirjam bo'ldi. Sajdada o'ziga kelganida yuragiga sakinat ingan edi. Xuddi butun dardu istiroblari tushida ko'rgan joyda qolib ketgandik. Qanday go'zal, qanday ajoyib joy edi. Qiziq, qayerda ekani? Bu tushni 3 kun ketma-ket ko'rdi. Oxirgi tunda yana o'sha joyda o'zini yo'qotib qo'ygan edi. Qo'yganida bu yer jannatmikan deya o'yladi. Bir mahal bir daraxt ostida o'tirgan kishini ko'rib qoldi. Xursand bo'lib ketdi, zero uni taniydi. Xizr edi u kishi. Endi dunyoviy narsalarning barini tark etish, ketish vaqtidir. Zero ketsang kamaymaysan, aksincha ziyoda bo'lasan. Sen ketsang ham ko'nglini bu yo'lga burishni xohlaganlar kelaveradi. Isming ko'ngillarga yozilgusi, mudarrislikdan xalos bo'lib darvesh bo'lasan. Ketmoq vaqti keldi, Yahyo afandi. Xo'sh, qayerga boraman? Mana shu yerga. U yer qalbingning xirosi, sen esa singan qalblarning tabibisan. U yerni qanday topaman? Yahyo afandi uyg'onib ketdi. Uyqudan uyg'ongandek emas, o'limga uyg'ongandek uyg'ondi. Yuragida na zarracha dard, na xafalik, na g'azab qolgan. Noxushlik ko'rinsa-da boshiga tushgan hodisalar xayrga vasila bo'ldi. Uyg'ongan zahoti xonasidan chiqdi. Yugurgudek bo'lib dengiz bo'yiga bordi. Modomiki topmoq uchun izlamoq kerak, izlaydi va topadi. Sohil bo'ylab yurib birorta qayiq uchratmadi. Hali erta bo'lgani uchun qayiqchilar ish boshlagani yo'q. Yahyo afandi qidiraverdi. Nihoyat qayig'ining yoniga buyura joy namozini solib namoz o'qiyotgan kishiga ko'zi tushdi. Namozini tugatguniga qadar kutib turdi. So'ng yoniga yaqinlashib salom berdi. "Men sizni tanidim," dedi qayiqchi. "Siz Yahyo afandi emasmisiz?" Yahyo afandi "Ha" degandek bosh irg'adi. "Afandim, doim suhbatlaringizni tingladim. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Ko'nglim shod bo'ldi. Sizning sharofatingiz bilan huzurga erishdim. Meni Turoq deydilar." Qayiqchi "Turoq."
Huzur topganingdan xursandman. Qani unda yo'lga tushaylik, mening ham ko'nglim huzur topsin. Qayiqqa o'tirishdi. Yahyo afandi so'z so'zlamadi, faqat sohilga qarab tushida ko'rgan joyni izladi. Qayiqchi ham savol bermadi. Bir hikmati bordir deb o'ylab, eshkaklarni ishtiyoq bilan eshdi. Bir yarim soatcha dengizda suzib yurishdi, lekin qayerga ketishayotganini bilishmasdi. Yahyo afandi faqat anglayapti, qidiryapti. Bir payt uzoqlarga tikilgancha qotib qoldi. Ko'zini uzmadi. Mana shu yer dedi kutilmaganda. Qayiqchiga o'sha tomonga suzishni tayinladi. Tushida ko'rgan joy xuddi shu yer. Demak, ko'zlari endi ko'ra boshlayapti. Qayiqchi hayron. Yahyo afandi kimsasiz qirg'og'igacha daraxtlar bilan qoplangan bu yerda ertalabdan nima qilishi mumkin? Lekin e'tiroz bildirmadi. Qayiqni o'sha tomonga qarab burdi. Bir necha marta eshkak eshkanidan keyin qirg'oqqa yaqinlashdi. Yahyo afandi tushi uchun joyidan qo'zg'algandi. Tushish uchun joyidan qo'zg'algandi. Qayiqchi ham harakatga tushdi. Atrofga ko'z tashladi. Hech zog'i yo'q. Afandim, bu yerda hech kim yo'q. Bu paytda biror musibatga yo'liqmang. Istasangiz men ham siz bilan kelay. Yo'q, dedi Yahyo afandi. So'ng choponini paypasladi. Yonimda aqcha yo'q ekan. Haqqingni ko'nglim bilan to'lasam rozi bo'lasanmi? Boshini quyi soldi Turoq. Afandim, buning haqqi ancha oldin to'langan, dedi. Yahyo afandi qayiqdan tushib yam yashil o'tlar, baland sarv daraxtlarini oralab yurib ketdi. 60 yoshdan oshgan yosh yigit emas. Lekin qirchillanma yigitdek qadam bosdi va har odimda bu makonga mehri ortaverdi. Yurdi, yuraverdi, dam olmasdan ketaverdi. Bir orqasiga o'girilib dengizga qaraydi, bir oldindagi daraxtlarga. Toza havodan simirdi, o'zini butunlay boshqa daryoga tushib qolgandek his qildi. Dunyodan uzoqlashgandek, hamma narsani orqasida qoldirgandek. Tik qiyalikka chiqqanida turgan joyi aydan tushida ko'rgan yerligini payqadi. Demak, tushi haqiqat edi. Allohga shukr qildi. Bir muddat o'zini yo'qotib qo'yib, atrofni tomosha qilishga tushdi. Izlagan joyi bo'lkisi kelgan joy, balki bo'lishi kerak bo'lgan joy mana shu. Ko'zlarini yumdi va faqat quloq tutdi. O'sha lahzalarda bir ovoz eshitildi. Keldingmi? Yahyo afandi bu ovozni tanidi. Darhol ko'zlarini ochdi va odob bilan qo'l qovushtirdi. Xuddi tushida ko'rgandek murshidi shu joyda turibdi. Keldim afandim, dedi va unga yaqinlashdi. Bir daraxt tagida yuzma-yuz o'tirishdi. Nimani gaplashishdi, nima deyishdi ma'lum emas, lekin hech qachon ortga qaytishmadi. Yahyo afandi qayiqqa o'tirib ketganicha 3 kun bo'ldi. O'sha kundan keyin uni hech kim ko'rmadi. Xalq xavotirga tushdi. Kap-katta kishi qayerda bo'lishi mumkin? Sharifa xonim 3 kundan keyin boshqa toqat qila olmay, hammadan Yahyo afandini so'rattira boshladi. Uni sevganlar, suhbatini tinglaganlar, talabalari to'rt tomondan uni izlashga tushdi. Lekin hech qayerdan daraga chiqmadi. Oxiri sohildagi qayiqchilar tomonga yo'l olishdi. So'rab surishtirib, nihoyat bir iz topishdi. Qayiqchi Turoq bo'lgan voqeani aytib berdi. Nimalar bo'lganini, nimalar qilishganini va qayerga borishganini birma-bir gapirdi. Bu gaplarni eshitgan talabalaridan biri Turoqning qayig'iga o'tirdi. Yahyo afandi o'sha tongda tushib qolgan qirg'oqqa borishdi. Kimsasiz qirg'oqda Yahyo afandini uzoq qidirib, alal oqibat topishdi. Yahyo afandi bir daraxtning tagida cho'kkalab olgancha butun dunyoni unutgan ko'yi xuddi yurak bag'ri kuygandek hu deb ingirardi. 3 kundan beri shu ahvolda tunu kun duolar qilib Allohni esladi. Uni ko'rgan zahoti yoniga yugurib borishdi. Yahyo afandi o'zida emas, na quloqlari eshitayapti, na ko'zlari ko'rayapti. Avvaliga qo'rqib ketishdi. Bir necha bor ismini aytishgach o'ziga kelganday bo'ldi. Uni olib ketmoqchi bo'lishdi, lekin Yahyo afandi rad etdi. Bundan keyin makonimiz shu yer, dedi. Qosh qorayguncha urinishda kor qilmadi. Noiloj ortga qaytishdi va Yahyo afandi xonadoniga borib bor gapni aytib berishdi. Sharifa xonim nima qilishini bilolmay Sultan Sulaymonga maktub yozdi. Hol ahvolini bayon qildi. Birgina umidi undan. Sultan Sulaymon maktubni o'qiganida uxlab qolgan vijdoni uyg'ondi.
bu xatoni men qildim deya ko'nglidan o'tkazdi. Darhol ulamolar va davlat arboblarini Yahyo afandining oldiga yubordi. Nima qilsangiz qiling, uni olib keling. Aytingki, Shayxul Islomlik maqomini o'kishiga berdik. Yahyo afandini yana o'sha daraxt ostida o'yga tolgan holatda uchratishdi. Avvaliga uning so'z boshlashini kutishdi, biroq u miq etmadi. Qimirlamay kutishdi. Bir payt Yahyo afandi ko'zlarini ochmasdan gapiring dedi. Kelganlar bir-biriga qaradi, so'ng oralaridan biri gap boshladi. Sultan Sulaymon sizni chorlamoqda, ortga qaytishingizni, xatosi ne bo'lsa isloh etishni istaydi. Xalq bir tanu bir jon bo'lib sizni izlayapti, so'rayapti, barchaning yurak bag'ri yonayapti. Sultonimiz bu voqealardan qayg'uga botdi. Sizga Shayxul Islomlik maqomini taklif etmoqda. Yahyo afandi ko'zlarini ochdi. Oppoq soqoli titragandek bo'ldi. Qat'iy nigohi bu so'zlarni aytgan kishiga qadalgan edi. İstamayman dedi. Menga na makon, na mavqe kerak. Dunyodan qo'limni yuvib, qo'ltig'imga urdim. Dunyo sizlarniki bo'lsin. Mening hech qanday talabim yo'q. Bilinglarki, Yahyo afandi ko'nglini bu tuproqqa ko'mgan va talabgorlar uchun ko'ngilxona bunyod etgan. Endi mening dunyom shu yer. Ortga qaytmayman. Kelganlarning qo'liga bir qog'oz tutqazib, Sultan Sulaymonga topshirishini tayinladi. Noma yetib kelganida sultan hammani huzuridan chiqarib yubordi. Yolg'iz qolgach qog'ozni ochdi. Unda faqatgina she'r bitilgan edi. Sofi emasdirman istamoq uchun xilvat, endi chekinib tog'larga aylayin izlat. Tog'da tutab, tog'da yonayin bo'lguncha kul shaharda o'tin kimsaga bermagay zahmat. Shaharda o'tin kimsaga bermagay zahmat. Tog'lar u bog'larda aylagach bunday bunlar javlon dunyoda topmishlar chindan lazzati jannat. Qofi qanotda muqim bo'lgan muqarrar sababi uzlatla topar izzatu davlat. Mulki jahondan tortdi qo'lini mudarris ul jafokashga azor bermaganga rahmat. Mavti asvat qora o'lim degan ma'noni bildiradi. Tasavvufda nafsni o'ldirishni ifodalaydi. Bo'lganlar va bo'ladiganlarning ortidagi asl musabbibni bilmoqdir. Dardni Allohdan deb bilmaganga davo ham Allohdan kelmas. Istanbul 1566-yil. Yahyo afandi. Yosh ko'zdan oqsa-da, yosh ko'zdan oqsa-da ko'ngildan kelar. Sultan Sulaymon keyinchalik ham Yahyo afandini ortga qaytarish uchun bir necha bor urindi-yu hech foydasi bo'lmadi. Yahyo afandi qaytmadi. Davlat xazinasidan berilgan aqchalarni ham qabul qilmadi. Yahyo afandining uzlatga chekinib tog'u toshlarni maskan tutganini eshitgan talabalari va unga muhabbat qo'ygan kishilar birin-ketin u yerga keldi. Har qancha yalinib yolvorishsa ham Yahyo afandini qaytishga ko'ndira olishmadi. Qaytmasligini anglab u yerni o'zlari uchun xonaqoh deb bildilar. Doimo Yahyo afandining yonida bo'lgan Hoji Qosim ham qaytib ketmadi. Qayiqchi Turoq ham qoldi. U o'zini Yahyo afandining xizmatiga bag'ishladi. Yahyo afandi o'ziga bir kulba qurmoqchi bo'ldi. Avvallari ham bunday ishlar qo'lidan kelardi. Bir necha oy ishladi, urindi, harakat qildi. Uni ziyorat qilish uchun kelgan talabalari ham qarishishdi va nihoyat baland daraxtlar orasida shundoq tepalikning ustida yog'och kulba qurildi. Shunday go'zal joydaki, u yerdan qaraganda dengiz moviy gilam bo'lib to'shalgandek tuyuladi. Dengiz kemalar va qarshidagi sohil ham aniq tiniq ko'rinadi. Shunday joyda yashagan, hatto shunday joyda o'lgan ma'qul. Hali kulbasining kam ko'sti bo'lsa-da, Yahyo afandi onasi Afifa xonim, xotini Sharifa xonim, bolalari Ibrohim va Alini ham yoniga chaqirib oldi. Avvaliga ular Yahyo afandini qaytib ketar deb o'ylashdi. Keyin esa uning bir maqsadi borligini tushunishdi. Zero o'sha maqsadni deb bu dunyodan voz kechgan. Yahyo afandi qo'lidan kelganicha bu yerni yashnatdi, ekin tikin bilan shug'ullandi. Tirikchiligini shu yerdan o'tkazadigan bo'ldi.
Hech bir joydan bir chaqa ham olmadi. Sultan Sulaymonga nisbatan ginasi ham qolmadi. Uni kechirdi. Hukmdor uning xonaqoh qurmoqchiligini eshitib, me'morlarini yuborganida Yahyo afandi e'tiroz bildirmadi. Jarohat bitsa-da izi qoladi. Yahyo afandining ham jarohati tuzaldi-yu, izi turibdi. Qachon shu izni ko'rsa, yaralagan kishini eslaydi, lekin hech narsa demaydi. Bu yer unga ham huzur beradi. Ko'ngliga darmon bo'ladi. O'zi kabi ko'ngliga darmon izlaganlar uchun xonaqoh bunyod etishga kirishdi. Ko'p vaqtini tafakkur bilan o'tkazdi, hamma narsadan voz kechib o'zini topdi. Zero dunyo boqiy bo'lmagani bois, boqiyni topmoq ko'yida har foniyni tark qildi. Bu yerga kelgan ilk kunlarida murshidi shunday degan edi. Ketmoq har doim ham tark etmoq degani emas. Hatto ketmoq payg'ambarlarga xos holdir. Hijrat demakdir. Aslida yashamoqning o'zi ketmoqdir. Bilaman, ketish, tark etish, uzoqlashish azob beradi. Yurak bag'ringni o'rtaydi. Biroq tutun olov bor joydagina chiqadi. Otash yonmasa kulbadagilar isinmaydi. Bu yerda yonadigan ham o'zing, yoqadigan ham. Yonsang boshqalarga ham tafting o'tadi. Ana shunda o'tin alangasi bilan emas, ko'ngil otashi bilan olam isinadi. Zero o'tin alangasi so'nadi, ko'ngil otashi esa so'nmaydi. Sen Yahyo afandi bu diyorda faqat ko'rganlaringa emas, sendan keyin ancha vaqt o'tib keladiganlarga ko'ngil berasan. Bu yerda xonaqoq barpo qil. Shunday bo'lsinki, na zamon, na makon, na inson uni vayron qila olsin. Zilzilalar, yong'inlar bo'ladi, ko'p joylarni vayron qiladi, biroq bu yerga zarar yetkazmaydi. Zero xonaqoq tuprog'iga ko'nglingni ko'mib, devorlariga tosh deya iymoningni loy deya ko'z yoshingni mix deya nafasingni jo qilasan. Ha, Alloh bor, Alloh har joyda bor, lekin Alloh deyilgan joyda Alloh yordir. Endi tinmay Alloh deginki, yoring Alloh bo'lsin. Yahyo afandi murshidining aytganlariga amal qilayapti. Maqsadi yashashdan voz kechmoq, xilvatga chekinib insonlardan qochmoq emas. Bu yerlarni o'ziga vatan deya bildi. Avvalgilar ayolga ko'ngil bersang xotin bo'lar, erga ko'ngil bersang do'sting bo'lar, so'zga ko'ngil bersang doston bo'lar, tuproqqa ko'ngil bersang vatan bo'lar deb bekorga aytmagan. Yahyo afandi ham bu yerlarga ko'ngil berdi. Endi atrofiga odamlar jam bo'la boshladi. Uning ko'nglidan ko'ngillariga shifo izlaganlar kelyapti. Daraxtlarning ostiga yam yashil maysalar ustida qayir ma'qul kesa o'sha yerda o'tirib, uning tilidagi to'kiladigan shifolarni davo deya tinglayapti. Talabalarni ham shu yerda yetishtirayapti. Mudarrislikdan chetlatilgan bo'lsa-da, Alloh yo'lidagi vazifasidan bir lahza bo'lsin to'xtagani yo'q. Eshigi hammaga ochiq. Odamlar bu yerni Yahyo afandi xonaqohi deb atay boshlashdi. Bir kuni Yahyo afandi 3-4 muridi bilan ekinlarni parvarish qilayotgan edi. Qayiqchi Turoq kelib qoldi. Endi uni qayiqchi Turoq emas, Turoq ota deb chaqirishyapti. Xonaqohdagi talabalarning soni 20 dan oshdi. Kelmoqchi bo'lganlarning soni ko'p, lekin joy yo'q. Shuning uchun yangi binolar bunyod etishyapti. Turoq ota shu ishlar bilan shug'ullanadi. Kelgan ketganga joy ko'rsatadi. Afandim, dedi Turoq ota va Yahyo afandi gapirishiga ruxsat berishini kutib turdi. So'yla oshiq, bir kishi keldi, sizni ko'rmoqchi ekan. Xo'sh, oshiq, nega uni ichkariga kiritmading? Eshigimiz har kelganga ochiqligini bilmaysanmi? Afandim, kelgan kishi nasroniy ekan, dedi Turoq ota biroz xijolat qilib. Yahyo afandi quyi solingan boshini ko'tarib unga tikildi. Kim bo'lsa ham insondir. Alloh taolo hech kimga tavba eshigini bekitmaydi-yu. Biz kim bo'libmizki, xonaqohimiz eshigini yopamiz? Turoq ota boshqa hech narsa demadi. Eshik oldida kutib turgan kishini olib kelgani ketdi. U ketgach Yahyo afandi bir daraxtning tagida cho'kkaladi. Muridlari ham atrofida tizilib o'tirishdi. Anchadan beri issiqda ishlayotgani uchun terlab, chanqashgan Yahyo afandi barchasining yuziga bir-bir qarab chiqdi. Hozir anor sharbati bo'lganida ichardik. Juda yaxshi bo'lardi, to'g'rimi, oshiqlar? Hech biri javob bermadi. Biroq anor sharbatining nomi yo'q, yoqimli tuyuldi. Birozdan keyin yonida bir kishi bilan Turoq ota keldi. Haligi kishi orqasiga kattakon mesh osib olgan, negadir xijolat bo'layotgandek turibdi.
qo'rqayaptimi, uyalayaptimi bilib bo'lmaydi. Qimtinibgina Yahyo afandiga yaqinlashib, unga hayrat bilan qaradi. Yelkasidagi meshni yerga qo'ydi. Boshini quyi solgancha Yahyo afandi tomonga yana bir qadam qo'ydi. Bir necha bor yutundi, so'ng atrofidagilarga qaradi. Afandim, mening ismim Apostol. Meni tanidingizmi? Yahyo afandi jilmaydi. Avvalgi hech narsa demadi, keyin rumcha gapira ketdi. Hammaning nigohi Yahyo afandiga qadaldi. Uning bu tilni bilishidan hech birining xabari yo'q edi. Yahyo afandi va apostolning suhbatini hech kim tushunmadi. Apostol dengizda bo'ronga duch kelgan, endi o'lim muqarrar deya o'ylaganida qayiqda kelayotgan Yahyo afandini uchratgan va u ko'rsatgan yo'ldan yurib omon qolgan edi. Apostol yonidagi meshga ishora qildi. Afandim, men o'sha kuni omon qolganimda sharoblarim ichidan eng yaxshisini sizga hadiya qilmoqqa ont ichdim. Mana keltirdim. Hammaning og'zi lang ochildi. Nimalar deyapti bu kishi? Bemalol masxara qilyapti-ku. Shivir-shivirlar boshlandi. Hatto ba'zi talaba ilmlar apostolning ustiga tashlanmoqchi bo'ldi. Lekin Yahyo afandi hamon jilmayib turar, hech narsa demayotgan edi. Yuzida g'azab va jahldan asar ham yo'q. Rahmat senga oshiq, hadiyangni oldik va qabul qildik. Muridlarning hayrati yana bir hissa ortdi. Yahyo afandi bir mesh sharobni qabul qildimi? Bir-birlarga qarab qo'yishdi. Birozdan keyin Yahyo afandi yonginasida o'tirgan muridi xo'ja ko'saga qarab dedi. Qani oshiq, bizga bir nechta piyola olib kel. Xo'ja ko'sa qotib qoldi. Hayrati arshga yetgan Yahyo afandiga miq etmay qarab turardi. Olib kel oshiq. Xo'ja ko'sa ketdi va sal keyin qo'lida ikkita piyola bilan qaytib keldi. Hali ham hayratda piyolalarni Yahyo afandiga uzatdi. U esa apostolga berdi. Qani to'ldirchi? Hamma tosh qotib qoldi. Yahyo afandi aqldan ozdimi, sharob ichadimi? Kimlardir gapirishga chog'langandi, Yahyo afandi ruxsat bermadi. Apostol piyolalarni to'ldirdi. Birini o'zi oldi, ikkinchisini Yahyo afandiga uzatdi. Yahyo afandi avval bismilloh dedi va qul tumladi. Toqati yetmagan muridlaridan biri afandim dedi va o'rnidan irg'ib turdi. Shu payt apostol ham baqirdi. Anor sharbati, hamma birdaniga unga o'girildi. Apostol aqldan ozgandek o'ziga o'zi gapirardi. Qanaqasiga axir, o'z qo'llarim bilan olib keldim buni. Bu sharob edi, sharob. Hamma ichib ko'rib hayratga tushdi. Anor sharbati, meshdagi sharob anor sharbatiga aylanib qolibdi. Bu qanday bo'lishi mumkin? Bo'lishi mumkin, dedi Yahyo afandi. Shu payt apostol uning qo'llariga yopishdi. Men ham birodaringiz bo'lay. Yahyo afandi muridlariga qaradi. Hayratdan ko'zlari katta-katta bo'lib ketgan, nimalar bo'layotganini tushunishga urinishyapti. Yahyo afandi hali ham jilmayib turibdi. Birdan Turoq otaga o'girilib dedi: "Ey oshiq, sen meshni tashiga qaraysan u, bunda sharob bor deysan. Lekin biz ichiga qaraymiz, tashiga e'tibor bermaymiz. Tashiga qarasang yanglishasan. Zero ne-ne javohirlar xarobalarning ichida bo'ladi. Ne-ne ne'matlar qora qobiqning ichida. Ne-ne tengsiz gullar tikonlar ichida. Inson ham shunday. U faqatgina jismdan iborat emas. Aksini o'ylasang xato qilasan. Zohir chalg'ituvchidir. Botin esa aldamas. Yosh ko'zdan oqsa ham aslida ko'ngildan kelgan bo'ladi. Bizning dardimiz va vazifamiz ichdagini ko'rish emasmi? Ichdagini ko'rish emasmi?" Yahyo afandi xonaqohi doimo gavjum. Bu yerga kelganiga 10 yildan oshdi. Nomini eshitmagan qolmadi. Uning suhbatini eshitish talabasi bo'lish uchun uzoq-uzoqlardan ham odamlar keladi. Yoshi 70ga yetdi, lekin hali ham ekinlarga qaraydi. Qo'lidan kelganicha g'ayrat qiladi. Kunduzlari shu ishlar bilan vaqtini o'tkazadi. Talaba ilmlarga ilm, hikmat, tibbiyotdan saboq beradi. Oqshom payti Yahyo afandi talabalari bilan suhbatlashib o'tirgandi. Ulardan biri o'lim haqida so'radi. O'lim azob beradi, afandim. Odam o'lsa yaqinlarining yurak bag'ri o'rtanadi. Bu otashga tasalli yo'qmi? O'lim otash emas. O'lim oxir ham dard ham emas, deya javob qaytardi Yahyo afandi.
O'lim aslida go'zaldir. Biz esa uni yomon deb o'ylaymiz. Yaqiningning bu dunyo bilan vidolashishi joningni qiynaydi. Vafoti yurak bag'ringa cho'g'u alanga tashlaydi. Bu haqiqat. Biroq tug'ilmoqda to'y qilib o'lganda motam tutish g'alati emasmi? Zero har bir tug'ilgan alal oqibat vafot etadi. Bu haqiqatni bilamiz. Shunday ekan bilganimizga amal qilib yashashimiz darkor. O'limni o'zi bilan omonatlik ko'tarib yurgan kishiga o'lim g'am keltirmaydi. Shuni yaxshi bilingki, o'lasiz, lekin yo'q bo'lmaysiz. O'lganlar yo'q bo'lib ketmagan. Yunus Imro aytganidek, jism foniy, jon o'lmas, kunlar qayta kun bo'lmas, o'lsa faqat tan o'lgay, jon atalgan gul so'lmas. Jon o'lmaydi oshiqlar, qolaversa Alloh bilan birga bo'lgandan keyin o'lim haqida qayg'urmoqdan ma'ni ne? Yahyo afandi shunday deya boshini quyi soldi. Hali aytmoqchi bo'lgan so'zlari ko'p edi, biroq jim bo'lib qoldi. Talabalar uning tizzasiga ko'z yoshlari tomayotganiga guvoh bo'lishdi. Yahyo afandi yig'layotgan edi. Birozdan keyin boshini ko'tardi. Yosh to'la ko'zlarining oqi qon rangiga bo'yalibdi. Yuzi sarg'ayib ketibdi. Boshini samoga burdi. To'yib nafas oldi. Lablari qimirlayapti-yu, ovozi chiqmayapti. Bir muddat shunday turib qoldi. So'ng og'zidan tushuniksiz ovozlar chiqa boshladi. O'rtaga qo'yilgan moychiroqning piligi titrayapti. Hamma hadik bilan unga qarab turibdi. Yahyo afandining ko'zlaridan hamon yosh oqayapti. Qo'qisdan moychiroqning shu'lasi so'nib, atrofga zulmat cho'kdi. Yahyo afandining "Roziman" degan ovozi eshitildi. Nima bo'layotganini hech kim tushunmadi. Yahyo afandi yana bir bor takrorladi: "Roziman." Hech kim bilmasa-da Yahyo afandi biladi. Sulton Sulaymon faranglar yurti tomon yurishga chiqqan, keksaligiga parvo qilmay otga minib yosh jangchidek yo'lga tushgandi. Biroq xastalandi va bu yurishni yakunlashga umri yetmadi. Shu kecha jonini egasiga taslim qildi. Buni atrofdagilar bilmadi, lekin Yahyo afandi bildi. Yana bir bor o'kirib yig'lagancha "Roziman" dedi. Istanbul, 2015-yil. Halil. Tuproqni vatan qilganlar uning ustiga qadam bosayotganlar emas, ostida yotganlardir. Yahyo afandi xonaqohiga kelib bu yerda ishlayotganimga ham bir oydan oshdi. Aslida ishni bir oyda tugatishni rejalashtirgandim, lekin bo'lmadi. Bo'lmaganiga o'zim sababchiman. Haligi Mo'ysafidni ko'rgan kunimdan beri o'lim va o'liklar bilan bog'liq o'y-fikrlarim o'zgara boshladi. Ichimdagi qo'rquvni o'rnini xijolat hissi egallab bormoqda. Ha, hamon qo'rqaman, biroq o'limdan, o'lishdan emas. Allohga uyatli alpozda uchrashdan qo'rqaman. Qo'rquvimning sababi o'lish emas. O'lishga tayyor emaslik. O'limga tayyor emaslik. O'sha juma kuni namozdan chiqib suhbatlashganimizdan keyin oradan 2 haftacha o'tdi. Deyarli har kuni u bilan uchrashdim va menga juda ko'p narsalarni aytib berdi. Faqat o'zi haqida hech narsa demadi. Buning sababini so'ray olmadim. To'g'risi so'ragim ham kelmadi. Chunki vaqif bo'lganimdan keyin sir yo'qoladi. Hamma narsa yo'q bo'ladi. U bilan bog'liq faqat bir narsani, ismining Mahmud ekanini bilaman. Menga shunchalik ko'p narsani aytib berdiki, nazarimda dunyodagi hamma narsaning ma'nosi o'zgarib ketdi. Men qadrlaydigan narsalar aslida qanchalar qiymatsizligini, menga beqadr bo'lib ko'ringanlar esa qiymatli ekanini bildim. Ko'zim ko'rish uchun bor deb o'ylardim. Ammo ko'zning o'zi ko'rish uchun, quloq eshitish, til so'zlash uchun kifoya emasligini tushunib ketdim. Odamzod o'limni har doim yodida tutishi kerakligini o'rgandim. Bir kuni undan so'radim: "O'lishni xohlayman. Uni har doim yodda tutish qanday bo'ladi?" "O'lmasdan avval o'lmoqlik bilan." "Xo'sh, o'lmasdan avval o'lmoqlik qanday bo'ladi?" Inson o'limni tushga o'xshatadi, holbuki adashadi. Kishi o'lganida uyg'ongan bo'ladi. O'lgan payting uyg'onasan. Hayoting bir tushligini o'ldi deb o'ylaganlaring aslida
o'lmaganini tushunib yetasan. Bu dunyoda ko'rganlaring haqiqat emasligini va vaqti soati yetib o'lishingni bilsang, ana o'shanda o'lmasdan avval o'lgan bo'lasan. Agar o'lim dunyoni tark etish bo'lsa, tirikligida yoq dunyodan voz kechganlar uni o'ldirgan bo'ladi. Ular jism zanjirini parchalab, nafs otashini so'ndira oladi. Inson emas, uning nafsi o'limdan qo'rqadi. Ishonma unga. Ishonmasang yashay olasan. Aslida dunyo bilan yashayotganlar haqiqiy o'liklardir. O'lmasdan avval o'lganlar esa tuproq ostiga kirgani bilan tirikdir. Bu so'zlarini aslo unutmadim va ichimdagi dunyoni o'ldirmoqchi bo'ldim. O'sha Muysafidning sharofati bilan bo'ynimga osilgan dunyo zanjirini parchalab tashladim. Biroq izlari hamon turibdi. Ayrim kunlarda shunchaki gaplashmay o'tirdik va bu sukutlardan juda ko'p narsani anglab yetdim. Insonlar og'iz ochmasdan ham so'zlay olar, so'zsiz ham bir-birini tushuna olar ekan. Sukut so'zdan ko'ra ko'proq narsani tushuntirib berar ekan. Bu kishi Xizrmikin deb o'yladim, lekin aslo o'zidan so'ramadim. Haligacha bilmayman. Faqat xona qoqda ishimni tugatgan kunimni bilaman. Barcha qabr toshlarini qayd qildim. Hammasini bir-bir o'qib chiqib, fotosuratga muhrladim. Naq 2140 ta qabr tosh. Naq 2140 ta qabr tosh. So'nggi kun ishchilar bilan xayrlashdim, hammasidan rozi-rizolik so'radim. Zero Muysafidning aytganlari hali hamon quloqlarimda jaranglab turibdi. Bu dunyodan qanday ketsang, ketu zinhor bir siniq ko'ngilning uvoli bilan ketma. Qabristonni aylandim, o'tganlarning haqqiga duo qildim. Balki sizga bemani tuyular, lekin ulardan ham rozi-rizolik so'radim. Muysafidni o'sha kuni so'nggi bor ko'rdim. Xayrlashmadim, chunki uni yana ko'rishimga ishonchim komil edi. Amaki, bu yerda qilishim kerak bo'lgan ishlar tugadi. Ammo sizni ko'rgani kelaman. Ko'rgani kelasan, hatto juda ko'p marotaba kelasan. Sizni qayerdan topsam bo'ladi? Shu yerdan. Men har doim shu yerdaman bo'laman. Shu yerda bo'laman. O'sha kuni ko'p gaplashmadik. Bir nimalar degim keldi-yu, ayta olmadim. Zero savollar javoblarga chegara qo'yishini tushunib yetgandim. Qo'llarini qayta-qayta tavof qildim. Yig'lagim keldi, lekin o'zimni tutdim. Kechasi yana bir bora o'sha tushni ko'rdim. Deyarli butun Istanbul shu qabristonda. Ko'zim tushgan hamma joyda odamlar bor va chelaklab yomg'ir yog'ayapti. Men esa yana o'sha qabrning boshidaman. Ichi bo'm-bo'sh qabr. Go'yo hamma menga qarab turibdi, jilmayapti, aslo ko'rmayapman. Shu payt o'sha Muysafidni ko'rib qoldim. Uzoqdan men tomonga qarab kelyapti. Juda ko'rkam ko'rindi. Ustida oppoq libos, boshida oq salla, yomg'irdan xol bo'lmayapti. Yaqinlashdim. Qabr yonigacha keldi. Yahyo afandi masjidi tomonga barmog'i bilan ishora qildi. Egilib qulog'imga shivirladi. Qara, ko'ryapsanmi? Boshimni o'sha tomonga o'girdim. Yuzi oydek bir kishini ko'rdim. Ko'nglim yorishib ketdi. Birdaniga chor atrof yorishib ketgandek tuyuldi. Haligi kishi tahorat olayotgan edi. Undan ko'z uzgim kelmadi. Muysafid qulog'imga shivirlashda davom etdi. Yahyo afandini so'ragan edi-ya? Ko'rmoq uchun qaragani emas, ko'rgani kelmoq lozim. Ayrimlar vafot etganida ham tirik bo'ladi. O'lganida ham vazifasi tugamaydi. O'lganidan keyin ham haqni o'rgataveradi. Biroq bilmoq uchun kelmoq darkor. Yana gapira olmay, gapirsam ham ovozim chiqmaydi deb o'ylagan edim, lekin gapirdim. Ovozsiz gapirdim. Siz so'zimni bo'ldi, gapirtirmadi. Mening sirim o'sha yerda bilib olasan. Barmog'i bilan yana Yahyo afandim masjidiga ishora qildi. Men unga qarayapman, u esa boshqa odamga. Senga Yahyo afandi haqida ham, mening sirim haqida ham shu kishi gapirib beradi. Boshimni o'sha tomonga burdim va sizni ko'rdim. Ishonchim komil, u sizsiz. Hozir ko'rib turganimdek haqiqatan sizsiz. Qayta o'girilganimda Muysafid ko'rinmadi. Hech kim yo'q, atrof qabrlar bilan to'la. Oldimdagi qabr boshida qabr tosh turibdi. O'qidim. Husayn o'g'li Mahmud afandining ruhiga duo. 1781 yil va uyg'onib ketdim.
Moysafidni qaytib hech qachon ko'rmadim. Kutdim, so'radim, qidirdim, lekin topolmadim. Topolmasligimni bilsam ham qidiraverdim. Modomiki uni topolmayman, u ishora qilgan kishini topaman. Bu tushga ishondim. Tush bo'lsa ham ishondim. O'sha kundan keyin bu yerga har kuni keldim. Faqat sizni qidirdim. Ko'rolmasam ham qidirdim. O'sha siz bilan uchrashgan kunimiz, o'sha bomdod namozi vaqtida ko'z oldimda siz turardingiz va men yana bir bor tasodif degan narsa yo'qligini angladim. Sizni ko'rganimda nima qilishimni bilmay qoldim. Ko'rdingizmi, yo'qmi bilmayman, ammo o'pkam to'lib yig'ladim. Tizzamdan mador ketgandek bo'ldi. Ishongim kelmay qayta-qayta qaradim. So'ngra yugurgilab yoningizga keldim. Qo'lingizdan mahkam ushladim. Sizni topdim, dedim va yig'layverdim. Istanbul, 1571 yil. Yahyo afandi. Hu. Oh dunyo, oh, dedi Yahyo afandi. Kimga nasib bo'lgandingki menga nasib qilsang? Senga menikisan deganlar yer ostida yotibdi. Sulton Sulaymondan ham qolgan dunyo men Yahyodan qolmaydimi? Endi mendan qo'lingni tort, toki sevganimga boray. Zero sen bilan yashash surgunda yashashdek tuyuladi. Men seni Alloh yaratgani uchungina yoqtiraman. Aslida men uchun zarracha qiymating yo'q. Yahyo afandi shu so'zlarni ayta-ayta xonaqoh ortidagi daraxtzorda aylanib yurdi. Har kuni subhidamda shu yerda aylanadi. O'zini taftish qiladi. Sulton Sulaymonning vafotidan keyin avvalgidan ham mahzun bo'lib qolgan. Yuragida bu dunyoga nisbatan hech qanday mayil yo'q. Birgina narsani o'ylaydi. Soliklari undan keyin ham maslagini davom ettirishsa bas. Maslagi maqsadi bor insongina yashagan hisoblanadi. Bir g'oya yo'lida o'tgan vaqtga umr desa bo'ladi. Yahyo afandi biladiki, vazifasi adog'iga yetmay turib ajal kelmaydi. Sulton Sulaymonning haqqiga bir necha kun duo qildi. Qur'on o'qidi, ko'z yoshlariga o'ralgan salomlarini yo'lladi. O'limning yo'qlik emasligini bilsa-da yurak bag'ri o'rtanadi. Endi o'zining ham umri poyoniga yetayotganini sezib turibdi. O'limning firoq emas, didor ekanini ham biladi. Xalq Sulton Sulaymonning o'lganiga ishona olmadi. Ammo o'lim haq, o'z vaqtida keladi. Butun boshli Usmoniylar diyorida motam shamoli esdi. Do'stga qayg'u, dushmanga surur bo'ldi bu o'lim. Sulton Sulaymondan keyin taxtga shahzoda Salim o'tirdi. Yahyo afandiga u ham otasi kabi hatto undan ko'proq e'tibor ko'rsatdi. Odamlar Yahyo afandini avliyo deb bildi. Uni sevganlar xonaqoh atrofiga ko'chib kela boshladi. Dengizchilar Yahyo afandini o'zlarining piri deb hisoblaydi. Bo'g'ozdan o'tayotib Yahyo afandiga salom berib duosini olishadi. Yahyo afandi erta tongda atrofda hech kim yo'qligiga ko'nglidan eshitiladigan sadolarga quloq tutadi. Qirg'oqqa yaqin joyda baland daraxtga suyangancha o'tiribdi. Ko'zlari dengizga qadalgan, xayoliga allanimalar quyilib kelmoqda. O'sha avvalgi paytlarni Trabzon tog'larini yodga oldi. Otasi Umar afandini tog'da kezgan paytlarini esladi. Hamma narsa butun umr yo'l ko'z oldidan o'tdi. Butun umr yo'li ko'z oldidan o'tdi. Vaqt g'izillab o'tib ketdi. Hamma narsa juda tez keksaydi. Ana endi umrining so'nggi damlarini yashamoqda. Odamzod qarisa-da o'zini yosh hisoblaydi. Vaholanki har tug'ilgan o'limga mahkumdir. Inson tug'ilgan kunidanoq o'la boshlaydi. Bir mahal o'rnidan turib dengizga qarab yura boshladi. Ortidan butun boshli umrini ergashtirib kelayotgandik. Qirg'oqqa kelganida to'xtadi, qarab turaverdi, keyin dengizga yaqinlashdi. Choponining yengini shimarib, egildi va dengizdan bir hovuch suv oldi.
Kaftada tutup durdu. Kozlarını yumdu. Allanımalarını pişirladı. Kaftadagi suge tilidagi duanı tufladı ve dengizge saçtı. Yana bir havuç su aldı. Yana okudu. Yana tufladı. Subhidam isğırını da peşanasıdan ter akı yaptı. Kozlarıge yaş doldu. Songi bar havuçda su aldı. Kaltıra geniçe dua kıldı. Biraz tuhtadı. Son balant avazda yapırdı. Allah'ım. Qiyomatgacha bu shaharning suvlari ham xu desin. O'zing asra Allohim. So'nggi bor suvga puflab dengizga qaytarib to'kdi. O'sha kunni shomida Yahyo afandining ahvoli boshqacha edi. Keksayib qolgan, anchadan beri betob, lekin bugun o'zgacha. Xuddi yoshgina yigitchadek, yer u ko'kka sig'maydi. Ko'zlari quvonchdan porlayapti, yonoqlari qip-qizil. Ichiga sig'may sevinayotgani aniq. Quvonchining sababi ne? Talabalari buning hayit kelganiga yo'yishdi. Bugun Arafa, ertaga Qurbon hayiti. Yahyo afandining bu holatidan hamma xursand bo'ldi. Talabalarning bari madrasada o'tiribdi. Har tomonga moychiroqlar yoqildi. Hayitni erta bayram qilayotgandek sharbatlar ichishdi. Xursandchilik qilishdi. Yahyo afandi kursida o'tirgan ko'yi barining yuz ko'ziga alohida nazar soldi. Nikohlari orqali xuddi ko'ngillariga kirib borayotgandek. Juda ajib, juda chiroyli holat. Baquvvat yigitdek o'tiribdi, ko'zlari chaqnayapti, yuziga qon tepib, so'lg'in yonog'i oq rangga kirayapti. Hammaning nigohi unga qadalgan, so'zlarini sabrsizlik bilan kutishayapti. Oshiqlar, dedi Yahyo afandi. Har biringizni farzandimdek ko'raman. Bugungacha bir sirni izladim men. Sirli xazinaga maftun bo'lib yashadim. Topdimmi yo'qmi bilmayman, biroq uni topish uchun borimni bag'ishladim va Alloh bilan birga bo'lganning qayg'usi yo'qligini bilib oldim. Dunyo dardini dunyoga tashlab qo'ydim va undan boshqa dardimga shukr qildim. Bu dunyo bir xaroba karvonsaroydir. Bahori ham yolg'onchi bahordir va yashadim deganning ham yolg'ondir. Zero inson bu yerda yashamaydi, qariydi xolos. Shunday ekan nimasiga g'am chekay, nimasiga qayg'uray? Nimagadir egalik qilgan undan juda bo'lganida qayg'uradi. Bizning esa qayg'uga sabab bo'ladigan hech narsamiz yo'q. Kelinglar, xu deylik, toki har bir quloq egasining nomini eshitsin. Talabalar bilan bir ovozdan aytdi talabalar. Xu. Yana bir bor aytinglar, dedi Yahyo afandi ikki qo'lini ko'tarib. Xu. Ko'ngli ishq otashi bilan yonmaganlar oshiqman demasin. Ishq hurmati yana bir bor ayting oshiqlar. Xu deyishdi yana bir bor. Yuraklariga titroq indi. Yahyo afandi bir oldinga, bir orqaga tebranar, so'zlari lablaridan emas, qalbidan to'kilayotgandek edi go'yo. Bu dunyoga pokiza holatda keldik. Pokiza ketmoq kerak. Lekin dunyoning kirini ummon ham poklay olmas. Ko'ngilni poklamasdan didor tilamoq qanday jaholat, dedi va shu misralarni aytdi. Oshiq jigar qoni ila qilmading sen tahorat, vasli jonon istamog'ing, ba'aynikim jaholat. Hamma o'zini unutib qo'ydi. Turgan joylari hatto dunyo ham torlik qilayapti. Ko'ngillari ishqqa to'lib toshib tillaridan to'kildi. Xu. Shunday holatda edilarki, xuddi samoda kezishyapti. Ishq daryosida suzishyapti, nafsi oyoqlari ostida ezishyapti nafslarini. Kiprik qoqmay Yahyo afandiga qarab turishibdi. Shu payt nimadir bo'ldi. Yahyo afandi nigohini talabalaridan uzib madrasani eshigiga o'girdi. Hamon yuzida tabassum juda masrur ko'rinayapti. Birdan o'rnidan turdi. Xuddi birovga peshvoz chiqayapti. Biroq u tomonda hech kim ko'rinmadi. Bo'shliqqa qarab turibdi. Nimanidir kuzatyapti. Talabalar Yahyo afandidan ko'z uzmayapti. Yahyo afandi turgan joyida o'tirdi. Yon tomoniga qarayapti. Ko'zlari quvonchdan porlayapti-yu, sababini hech kim bilmaydi.
Birozdan keyin vaqt bo'ldimi dedi. Eshitilar eshitilmas. Juda xursand tabassum qilmayapti. Aniq tiniq ko'ryapman. Aniq tiniq kulyapti. Boshini burib talabalarning yuziga sinchiklab qaradi. So'ng bosh asta-sekin oldinga egildi. Jim bo'lib qoldi, ko'zi yumildi, nafsi to'xtadi. So'nggi bor og'zidan bir so'z chiqdi. Umrining xulosasi va har sirning ma'nosi bo'lgan so'z. Xu. O'ldimi, o'lim nima o'zi? Bu o'lish emas. Yahyo afandi bu karvonsaroyda bir muddat mehmon bo'ldi va yana yo'lga tushdi. G'urbatdan o'z diyoriga qaytdim, balki tush ko'rgan bo'lishi mumkin. Istanbul, 2015-yil. Yoqub. Hikoyasini tugatgach nima deyishni bilmay qoldim. Bu yigitga kim o'zi devonami? Bu yigit kim o'zi devonami? Bilmayman, biroq aytgan har bir so'zi haqiqat. Gapirayotib tinimsiz yig'ladi. So'nggi so'zlari miyamda chiroq yoqqandek bo'ldi. Bir narsalarni esladim va bunday hayron bo'ldim. Shunchalik tasodif bo'lishi mumkin emas. U aytgan ismni eslaganday bo'ldim. Ta'mirlash uchun kelgan ishchilar qabr toshlarini bir joyga to'plashgan. Keyin esa birma-bir qayoqqadir tashishdi. Bir kuni bomdod nomi vaqtida kelganimda bir qabr tosh o'sha joyda qolganini ko'rdim. Yerda ag'anab yotarkan ko'nglim xijil bo'ldi, lekin qaysi qabrga tegishli ekanini bila olmadim. O'sha yerda shundoq qoldirib ketgim kelmadi. Masjidning orqasidagi bir joyga olib bordi. Qiynalib chala chulpa bo'lsa ham ustidagi ismini o'qidim. Shu yigit aytayotgan ism edi chog'i. Adashmayapsizmi? Yoki men bilan yurchi dedi, birga qo'zg'aldik. Masjiddan chiqib orqa tomonga qarab yurdik. Yuragim urushdan to'xtab qoladigandek. Ko'z o'ngimda ro'y berayotgan voqealardan hayratlanaman. Bu yigitning ez xushi joyidami yo'qmi hozir bilib olamiz. Orqa tomonga o'tib, qabr tosh qo'yilgan joyga keldim. Qanday qoldirgan bo'lsam shunday turibdi. Qabr toshni yigitga ko'rsatmoqchi edim, ne ko'z bilan ko'rayki, chukkalab qolibdi. Men ko'rsatmadan avval ko'rgan ekan. Ekanman, mana shu dedi. Xuddi shu. Tinimsiz yig'ladi. Nima qilishini bilmay qoldim. Hayratlangan ko'yi unga qarab turibman. U esa qabr toshdagi yozuvni o'qidi. Husayn o'g'li Mahmud afandi ruhiga duo. 1781 yil.